Bizni kuzatib turgan barchaga assalomu alaykum. Bugungi mavzumiz, ya'ni 6-chi unitimiz urinary system embryology, ya'ni siydik sistemasi embriologiyasi bilan tanishamiz. Planlarimiz overview, ya'ni urinary system embryology haqida umumiy tushuncha, pronefroz, mezonefroz, metanefrozlar nima va ulardan nimalar hosil bo'ladi. Hop, metanefrozlar rivojlanishi va buyraklarni yuqoriga ko'tarilishi va buyraklarni qon bilan ta'minlanishi CD pufagini hosil bo'lishi va klinik considerationlar, ya'ni klinik ahamiyatga ega bo'lgan kasalliklar bilan ko'rishamiz, gaplashamiz, tanishamiz. Qani, ketdik. Birinchi slaydimiz overview, ya'ni urogenital system embryology haqida umumiy tushuncha. Umuman dastlab olganda urogenital deyman, urinary system nimadan hosil bo'ladi? Intermediate mezodermadan. O'z aslida genital system ham intermediate mezodermadan hosil bo'ladi, lekin bugungi mavzumiz urinary system bo'lganligi uchun ko'proq fokusni shunga qaratamiz. Intermediate mezodermadan hosil bo'ladi. Tananing orqa devorida bo'ylamasiga uzun nima hosil bo'ladi? Nima desa bo'ladi? Ridge hosil bo'ladi. Ridge ya'ni bo'rtoq, ya'ni bo'rtoqlar hosil bo'ladi va mana shu bo'rtoqni biz urogenital ridge deb ataymiz. Buni qanday tasavvur qilsak bo'ladi? Mana bu rasmga e'tiborimizni qaratamiz. Yuqori qismi ektoderma, pastki endoderma va uning orasida joylashgan mezoderma. Ularning orasida isquchilteni, ya'ni istisno tariqasida neural tube va natoxor joylashgan. Intermediate mezodermaga e'tiborimizni qaratamiz. Intermediate mezoderma hujayralar rivojlanib, bo'linib, ko'payib, o'sishni boshlaydi va mana bu tananing ichki tarafiga ridge'ni hosil qiladi. Mana shu ridge'ni biz nima deb ataymiz ekan? Urogenital ridge deb ataymiz. Mana shu urogenital ridge keyinchalik ikkiga bo'linadi. Birinchisi nefrotik cord. Nefrotik cord. İkincisi gonad ridge'ga bo'linadi. Uchki tarafi gonad ridge'ga bo'linadi. Biz bugungi mavzumiz urinary system bo'lganligi uchun e'tiborimizni nefrotik cordga qaratamiz. Nefrotik cord o'z navbatida, mana nefrotik cordga e'tiborimiz qaratib, o'z navbatida uchga bo'linadi. Pronefroz, mezonefroz va metanefroz degan uchta har xil strukturani hosil qiladi. Endi bu rasmga e'tiborimizni qaratamiz. Embrion taxminan qorin qismidan o'rtasidan bo'lingan, dum qismi yuqorida, kaudal qismi yo'q, olib tashlangan va e'tibor berib qarasak, tananing orqa devoridan ridge hosil bo'lgan va bu ridge o'sib-o'sib kelajakda ikkita qismni hosil qilyapti. Mezonefroz va gonad ridge. O'z mezonefroz nefrotik cordni tarkibi qismi bo'lganligi uchun shu именно shu mezonefroz qismiga to'g'ri kelib qolganligi uchun mezonefroz deb nomlangan yoki o'z nefrotik cord deb nomlansagan bo'lardi. E'tibor qaratamiz. Kelajakda gonad ridge'dan keyingi mavzuda gaplashamiz, xudo xolisa tuxumdan urug'dorlar hosil bo'ladi. Nefrotik corddan esa mezonefroz, pronefroz, metanefrozligiga qarab turib urinary systemning qaysi organlari hosil bo'ladi? Qani, ko'rib chiqamiz. Ketdi yuqorida ko'rib o'tgan nefrotik cordimizni mana bu umumiy tuzilishi. Nefrotik cord e'tibor beramiz, kloakaga hali qo'shilmagan. Kloakadan kelajakda bladder hosil bo'ladi, ya'ni CD pufagi. Va nefrotik cord birinchi qismi pronefroz. Pro degani oldingi degan, nefroz degani buyradan oldingi qismi. Mezonefroz, mezo degan o'rta degani, bilasizlar, mezonefroz ya'ni o'rta qism. Dastlab pronefroz, mana bu pronefroz hosil bo'ladi va pronefroz 4-chi haftalikda boshda hosil bo'lib, 4-chi haftaning oxiriga borganda degeneratsiya bo'lib ketishni boshlaydi, ya'ni yo'qoladi. Va mana shu bosqichdan boshlab mezonefroz uni pastida hosil bo'ladi. Va mezonefroz hosil bo'lishi bilan
nefritik daklar, ya'ni buyrak yo'llari quloqqaga qo'shiladi. Va 5-haftaga yetib borganida yuqorida aytib o'tgan oldingi qismida ganat hosil bo'lardi. Mana bu slaydga e'tiborimizni qaratamiz, oldingi qismida ganat hosil bo'lyapti. Va ganatni orqa tarafida mezonefroz, mezonefrozning yuqori qismi ham degeneratsiyaga uchrab ketyapti. Mezonefrozning tagi qismida metanefroz qismi bor. Buni taxminan bunday qilib bo'lsa bo'ladi. Yuqorida yo'q bo'lib ketgan qismi pronefroz. Xo'p, mana bu qism mezonefroz. Taxminan mana bu qism metanefroz hisoblanadi. Pronefroz yo'q bo'lib ketdi, mezonefroz yarmi yo'q bo'ldi va mezonefrozning tagida metanefrozdan uretrik bad, ya'ni uretrik kurtak hosil bo'lyapti va uretrik kurtak mana bu joydagi mezenxima to'qimasini ichiga o'sib kiradi. Bu mezenxima to'qimasi ham differentsiyalashgan mezenxima to'qimasi hisoblanib, metanefrogenik, metanefrogenik, ya'ni metanefrozga tegishli bo'lgan mezenxima to'qimasi orasiga o'sib kiradi. O'sib kirib kelajakda mana shu joyda buyrakni hosil qiladi. Menimcha bu umumiy xulosa hosil bo'ldi. Endi shu o'rganganlarimizni yanada maydalashtirib, dinamikada tasavvur qilamiz. Ketdik. Bu slaydimizda pronefroz ko'rsatilyapti. Pronefroz yuqorida ham gaplashib o'tdik, 4 haftalikda rivojlanadi va keyinchalik degeneratsiya bo'lib ketadi. Buni gaplashib bo'ldik. Pronefrozda nimalar hosil bo'ladi? Pronefrotik tubulalar va pronefrotik dak hosil bo'ladi. Va bular 1 haftaning ichida degeneratsiya bo'lib ketadi. Va pronefroz inson evolyutsiyasi natijasida, ya'ni shu antagenezi natijasida umuman funksional ahamiyatga ega emas. Ya'ni yo'q bor bo'ladi va 1 hafta davomida yo'q bo'lib ketadi, hech qanaqa funksiya bajarmaydi. Endi bu rasmga e'tiborimizni qaratamiz. Pronefroz yuqori qismi degeneratsiyaga uchrab ketdi. Pastki qismida mezonefroz, mezonefroz tagi qismida metanefroz, metanefrozdan uretrik bad o'sib kiryapti. Qayerga? Mezenxima to'qimasiga. Lekin metanefrozga tegishli bo'lgan mezenxima to'qimasiga o'sib kiryapti. Mana shu joyda eng birlamchi buyrakda hosil qilyapti. Ketdik. Keyingi slaydimiz mezonefroz hisoblanadi. Mezonefroz mezodermadan shakllangan, albatta mezonefroz ham, metanefroz ham, pronefroz ham mezenximadan hosil bo'lgan va 4 haftaligida rivojlanadi. 4 haftaligida rivojlanadi va birinchi trimestrda vaqtinchalik buyrak vazifasini o'tab beradi mezonefroz. Interim kidney, ya'ni vaqtinchalik buyrak vazifasini o'taydi. Buni qanday qilib bajaradi? Hozir ko'ramiz. Bu rasmga e'tiborlaring qaratishingizni so'rardim. Pronefroz, mana pronefroz yo'q bo'lib ketyapti va keyinchalik mana bu joyda mezonefroz vaqtinchalik buyrak vazifasini o'tab beradi. Qanday qilib? Xo'p, nefritik dak, nefritik tubulalar va tubulalar ichida koptokcha qon tomirlari, koptokcha qon tomirlari ikkita qon tomirlardan iborat. Olib keluvchi, olib ketuvchi, afferent va efferent qon tomirlardan iborat. Olib keluvchi va olib ketuvchi qon tomirlarida diametrlarda farqlari borligi tufayli bu joyda bosim paydo bo'ladi. Bosim hisobiga, gidrostatik bosimning hisobiga bu tubulalar ichiga birlamsili hosil bo'lib chiqadi. Ya'ni eng dastlabki, eng sodda ko'rinishdagi buyrakni ko'rib turibmiz. Mana shu joyda embrionda modal almashinuvi mahsulotlari nisbatan kamroqligi uchun mana shu mezonefrozdagi bir guruh vaqtinchalik buyrak vazifasini bajaradigan koptokchalar nima desa bo'ladi, qondira oladi, ya'ni kompensatsiya qila oladi. Menimcha mezonefroz vaqtinchalik buyrak vazifasini o'tashini tushundik, keyinchalik bu koptokchalar degeneratsiya bo'lib ketadi, ya'ni yo'qolib ketadi. Mezonefrozdan erkaklar jinsiy organlari Wolfian Dyke hosil bo'ladi. Xo'p, Wolfian Dyke, xudo xolisa bundan keyingi videomizda gaplashamiz. O'zi nimaligi, erkaklar va ayollar jinsiy sistemasidagi rivojlanishdagi farqlar va qanday erkak, qanday ayol kishi rivojlanadi, embrionlarga rivojlanish davrida, bularga savollarga javob topamiz.
Kelajakda mezonefrozdan nimalar hosil bo'ladi? Ductus deferens va epididimiz hosil bo'ladi. Bilamiz, urug'donda hosil bo'lgan spermatozoidlar dastlab epididimizda to'planadi va to'plangan epididimizda to'plangan spermatozoidlar keyinchalik ductus deferensga yoki masalan vas deferensga quyiladi, ya'ni urug'i olib ketuvchi yo'lga quyiladi. Keyinchalik ular tashqi sidiy chiqarish yo'li orqali spermatozoidlarni tashqariga chiqaradi. Mezonefrozdan mezonefrotik tubulalar hosil bo'ladi va mezonefrotik dak va Wolfian dak. Keyinchalik Wolfian dakdan epididimis va ductus deferenslar hosil bo'lyapti. Bularni gaplashib o'tdi. Mezonefroz doimiy organ hisoblanadi. Keyinchalik urogenital sinusga qo'shiladi. E'tibor qaratamiz, doimiy organ ekan, urogenital sinusga qo'shiladigan qanday qiladi? Xo'p, rasmga qaraymiz. Mezonefroz degenerasiyaga uchrab ketyapti, ya'ni yuqori qismi va pastki qismi e'tibor beramiz. Urogenital sinusga qo'shilyapti. Bu joyda e'tibor berganmiz, dastlabki buyragimiz yuqoriga ham ko'tarilgan. Hozir mana shu rasm bilan yuqoridagi rasmni taqqoslaymiz, tasavvurimizda o'zi harakatga keladi. Dastlab bu holatda bo'lgan paranefroz degeneratsiyaga uchradi, lekin mezonefroz bor. Keyinchalik mezonefroz ba'zi bir qismlari ham degeneratsiyaga uchrayapti va pastki qismi urogenital sinusga qo'shilyapti va uretrik bad o'sishda davom etyapti. E'tibor beramiz, uretrik bad o'sib rivojlanyapti. Dastlabki buyrak rivojlanyapti, ya'ni yuqoriga ko'tarilyapti nisbatan. E'tibor bersak, klokani ikkiga bo'lib qo'yapti. Nima orqali etsak, uro genital septum orqali. Ya'ni bu joyda bilardi, urorektal septum, ya'ni rektum bilan CD yo'llarini ajratib turgan septum oxirgacha kelib ajratgan va shu orqali urogenital sinus va rektum alohida-alohida bo'lib ajrayapti. Keyingi slaydimiz metanefroz hisoblanadi. Xo'p, metanefroz yuqorida qayerligini ham gaplashib o'tdi. Metanefrozdan nima hosil bo'ladi? Uretrik bad hosil bo'ladi va bu keyinchalik mezodermani ichiga o'sib kiradi. Va bu mezodermaning nomi metanefrik mezoderma hisoblanadi. Va metanefrik mezoderma nisbatan embrionning kaudal qismida joylashgan. O'sib kiradi. O'sib kirgandan so'ng metanefroz bilan mezoderma metanefritik mezoderma bilan uretrik bad qo'shilib buyrakda hosil qiladi. Xo'p, metanefroz 5-chi haftada rivojlanadi va normal holatda buyrakda to'liq rivojlanishi uchun 36 hafta kerak. Ya'ni embrionlarning rivojlanish 36-chi haftasigacha buyrak haqiqiy buyrak rivojlanadi. Ya'ni haqiqiy ichimizda ishlab turgan buyrakka o'xshab. Bu rasmga qaraymiz. Bu rasm tasavvurimizga yaxshi yordam beradigan rasm. E'tibor beramiz, yuqorida vaqtinchalik buyrak turibdi. Buning yonboshdan ko'rinishi va uni tubulalari mezonefrotik tubulalar va bu joyda haligi kapsulalar qon olib kelingan, qon olib ketilgan mana shu yerda birlamchi buyrak, ya'ni eng dastlabki buyrak, vaqtinchalik buyrak. Keyinchalik bu degeneratsiyaga uchrab ketyapti va e'tibor bersak, uretrik bad mezodermaning orasiga o'sib kiryapti. Mana o'sib kirgan. O'sib kirgan. Va o'sib kirib, keyin bular 3-2 ga bo'linadi va 4 ta. Keyinchalik bular yana maydalashib, haqiqiy buyrak ichidagi naychalar sistemasini hosil qiladi. Manimcha tasavvur qilsa bo'ladi, juda ham oson. Uretrik bad o'sib kiryapti, bo'linib, buyrak ichidagi buyrak jomchalari, kosalari va hokazo naychalar sistemasini hosil qilyapti. Hozir bularni aniq birma-bir ko'rib chiqamiz. Bu rasmni ko'rib chiqdik, manimcha tushunarli. Dastlab klokaga qo'shilmagan va klokaga qo'shildi. Mezonefrozda vaqtinchalik buyrak vazifasi bajaruvchi koptochalar yo'qoldi. Yo'qolishni boshlayapti, chunki pastda metanefrik blastemaning ichida uretrik bad bilan birga birlamchi buyrak hosil bo'lishni boshlayapti. Bu bundan keyinchalik funksiyani olib qo'yadi va bular barchasi degeneratsiyaga uchrab yo'qolib ketadi.
va mezonefroz yo'lda faqat erkaklarda Wolfian dag qoladi. Undan keyinchalik gaplashib o'tdi epididimiz va vaz deferens urug' olib ketuvchi yo'l qoladi. Keyingi slaytimizga e'tiborni qaratamiz. Birinchi bu rasmga qarab nefron tuzilishini o'rganib olaylik. Qonni olib keluvchi arteriya va qonni olib ketuvchi arteriya. Afferent arteriyola qonni olib kelyapti va bu joyda koptokchani hosil qilyapti. Efferent arteriyolani hosil qonni olib ketyapti. Mana shu joyda gidrostatik bosimni hisobiga suyuqlik Bowman kapsulasiga o'tadi va Bowman kapsulasida proksimal kanalcha orqali pastga tushadi. Va bu joyda Genli qovuzlog'i bor, Genli loop va mana shu Genli qovuzlog'idan keyin distal kanalchaga o'tadi. Distal kanalcha afferent arteriyolar bilan efferent arteriyolar orasidan o'tgan bo'ladi va keyinchalik distal tub collecting dike, ya'ni yig'uvchi yo'lga hosil qiladi. Yig'uvchi yo'llar keyinchalik kalikslarga, kichkina kalikslarga, keyin katta kalikslarga va keyinchalik buyrak pelvisiga, buyrak jomchasiga va tashqi siydik chiqarish yo'ligacha siydikni hosil qiladi. Ya'ni birlam siydik shu joyda hosil bo'ladi. Bu shu yo'l bilan aylanib tashqariga, ya'ni siydik chiqish yo'ligacha olib boriladi. Endi e'tibor beramiz. Uretrik batdan nimalar rivojlanadi va mezodermadan nimalar rivojlanadi? Metanefrik mezoderma, metanefrik vesikullar, S-shaped renal tubulalar va nimalar hosil bo'ladi, ko'rib chiqamiz. Birinchisi ureter, ya'ni siydik yo'li. Buyraklardan ikkita siydikni o'ng va chap buyraklardan olib ketayotgan siydik yo'li ureterlar hosil bo'ladi. Va ureterlar siydikni nimadan oladi? Renal pelvislardan oladi. Ya'ni buyrak jomchasidan oladi. Xo'p. Mana bu rasm bilan tushuntiray, ko'rsatilgan bu joyda ureter pelvisdan olyapti. Pelvis esa kalikslardan olyapti. Katta kalikslar kichik kalikslardan olyapti. Kichik kalikslar collecting ductdan olyapti, ya'ni yig'uvchi naychalardan olyapti. E'tibor beramiz, ya'ni ureter batdan nimalar hosil bo'ladi deydigan bo'lsak, ureter, renal pelvis, major calyx, minor calyx, ya'ni katta va kichkina calyxlar, jomlar va collecting duct hosil bo'ladi. Endi metanefrik mezodermadan yoki vesikuldan S-shaped renal tubulalardan nimalar hosil? S-shaped degani S shaklidagi renal tubachalardan nimalar hosil bo'ladi? Collecting duct tubulalari. Ya'ni collecting duct tubulalari, collecting duct kattaroq bo'lsa, tubulalari undan kichkinaroq. Ya'ni borgan sari maydalashyapmiz. Va distal convoluted tube. Buni distal convoluted tube, ya'ni distal tube. Genli qovuzlog'i yoki loop of Genli. Ana Genli qovuzlog'i, Henle qovuzlog'i. Proximal convoluted tube. Mana proximal convoluted tube. Bowman kapsulasi, renal Bowman kapsulasi. Mana renal Bowman kapsulasi. Renal glomerulus. Glomerulus degani ham o'zi yumaloq degani, ya'ni kapsulani o'nlik ko'rinishi. Mana bu ham shu joydan hosil bo'ladi ekan. Demak, mana shu joyda ajratib olamiz. Buyragimiz rivojlanishida uretrik batdan nimalar rivojlangan deydigan bo'lsak, buyradan olib chiqib ketadigan uretrdan boshlab collecting duct'gacha bo'lgan hamma qismlar uretrik batdan hosil bo'lgan. Metanefrik mezodermadan, metanefrik vesikuldan va S-shaped renal tubulalardan nima hosil bo'lgan deydigan bo'lsa, qon tomirdan boshlab turib, collecting duct'gacha bo'lgan oraliqdagi barcha qismlar, ya'ni
qon tomirlardan filtratsiya boshlangan joydan mana shu birdan boshlab turib, mana shu joygacha bo'lgan oradagi barcha qismlar mana shu uchala strukturadan rivojlangan ekan. Ya'ni umumiy xulosaga ega bo'ldik. Yuqoridagi rasmda menimcha endi yana ham kengroq tushunchaga bo'lamiz. Ureterlar borgan sari ichkariga kirib, kattadan kichkinaga qarab qolsa bo'lishni boshlaydi. Ya'ni oxirgi o'sha olib keluvchi, olib ketuvchi qon tomirlargacha bo'lgan qismlar katta yo'ldan kichkina yo'lga qarab maydalashib, hosil bo'lishni boshlaydi. Ya'ni daraxt shoxlanishiga o'xshab. Bu rasm shuni isbotlab beryapti. Keyingi slaydimiz uretrik bat va metanefrik mezenxima haqida ma'lumot beradi. O'z yuqorida gaplashib bo'ldik, yana bir marta ko'rib, bilimimizni mustahkamroq olamiz. Metanefrik divertikulum, ya'ni metanefrozdan hosil bo'lgan. Kaudal qismda paydo bo'lgan va mezenefrozda oxirgi qismi hisoblanadi. Va keyinchalik bundan nimalar hosil bo'ladi? Keyinchalik bundan ureter, pelvis, kalekslar, kollekting daklar hosil bo'ladi. Buni yuqorida ko'rib chiqdik. Va mana shu hosil bo'lish jarayonining to'liq kanallashishi 10 haftalikda o'zida paydo bo'ladi. Ya'ni ureter, pelvis, kaleks va kollekting daklar to'liq kanallashib bo'ladi. Ya'ni o'rtasi kanal holatda, turba holatda shakllanadi. Qachon? 10 haftalikda. Metanefrik mezenximadan nima hosil bo'ladi? Metanefrik mezenxima metanefrik blastema ham deyishadi. Ya'ni metanefrik blastema deb atashlari ham mumkin. Chalg'itish ma'nosida shuni bilishimiz kerak metanefrik mezenxima haqida gap ketayotganligini. Va uretrik bat bilan interakt bo'ladi, ya'ni o'zaro munosabatda bo'lib, buyrak to'qmasini shakllantiradi ikkalasi birgalikda. Chunki bu mezenximaning orasiga uretrik bat borgan sari zich bo'lib, maydalashib o'sib kiryapti. Va shu joydan boshlab turib, glomerulalarning qismlari glomerulalar shakllanadi. Ya'ni glomerula qismlari shakllanishni boshlaydi. Bularni ko'rib o'tdik. Distal convoluted tubdan boshlab turib, orqaga qarab sanaymiz. Xo'p, bu rasmda ham ko'rsatilgan. Distal convoluted tub, loop of Henle, ya'ni geldi qo'zdog'i, proximal tubulalar va Bowman kapsulasi va glomerulalar. Ko'rib turibmiz. Ya'ni kattadan boshlab borgan sari kichkinalashib, hosil bo'lyapti. Bu embrionimiz, embrionda yuqorida gaplashgan pranefroz, metanefroz, mezenefroz va metanefroz qismlari yuqoridan pastga yo'q bo'lishni boshlaydi va dastlab hosil bo'lgan metanefrozga hosil bo'lgan buyragimiz yuqoriga ko'tariladi. Va bu rasmni umumiy xulosa sifatida ko'rib ko'rishimiz mumkin. Pranefroz degan narsalangan qismi mezenefroz va metanefroz. Metanefrozdan hosil bo'lgan birlamchi buyrak yuqoriga ko'tariladi va bungacha bo'lgan vaqtda mezenefroz vaqtinchalik buyrak vazifasini o'taydi. Keyingi slaydimiz buyrakni yuqoriga ko'tarilishi. Dastlab bildik, buyrakimiz pastda hosil bo'lardi. Va bu buyrak yuqoriga borgan sari ko'tarilishni boshlaydi. Bu ko'tarilishining sabablaridan biri bolani tez o'sishi shu vaqtda natijada buyraklar nisbatan yuqorida joylashib qoladi. Va borgan sari yuqoriga ko'tarilib, birinchi, ikkinchi bo'lim umurtqasi ro'parasiga kelib to'xtaydi. Va shu bilan birga e'tibor beramiz, aorta bilan qon bilan ta'minlanadi bular va aorta orqali yuqoriga ko'tarilayotganda aorta qon tomirlari ham buyrak bilan aloqasini saqlab yo'qotib turadi. Ya'ni dastlab buyrak taxminan mana bu joyda bo'lganida qon tomirlar mana shu joyda bo'lgan. Aorta bilan. Va keyinchalik bu qon tomirlar yo'qolib, yuqoriroqdagini hosil qilgan. Va yuqoriroqdagi ham yo'qolib, keyin yana yuqoriroqdagini hosil qilgan va keyinchalik shu holatgacha keladi. Ikkita o'ng va chap buyrak arteriyalarini hosil qiladigan levelda to'xtaydi. Keyingi slaydimiz buyrakda qon aylanishi. Yuqorida ko'rdik, ikkala buyragimiz ham aortadan o'ng va chap buyrak arteriyalari orqali renal arteriyalardan qon oladi. Va renal arteriyalar mana renal arteriya. Kiradida segmental arteriyalarga bo'linadi va mana segmental arteriyalar. Segmental arteriyalarni hosil qilyapti. Keyin interlobal, ya'ni
lobuluslar ortasidagi arteriyalarni hosil qiladi va arkuat arteriyalarni hosil qiladi. Arkuat degani yoysimon degani, ya'ni arkuat arteriyalar. Arkuat arteriyalarni qayerdan farqlasak bo'ladi? Arkuat arteriyalar va venalar ham bor. Bular korteks va medulla qismini orasida joylashgan qon tomirlar hisoblanadi arkuat. Mana. Mana shu joyda arkuat arteriyalar joylashgan. Mana arkuat arteriyamiz. Va arkuat arteriyalar kortika radial arteriyalarni hosil qiladi mana. Po'stloq qavatiga radial yo'nalgan, ya'ni nursimon yo'nalgan kichkina-kichkina arteriyalarni hosil qilyapti. Va mana shu joyda glomerulus kapillarlarini yuqorida ko'rib o'tdik, qon olib ketuvchi va qon olib keluvchi glomerulus kapillarlarni hosil qiladi. Bu kapillarlar nima edi? Afferent qon olib keluvchi, efferent qon olib ketuvchi qon arteriyalari edi. Va bu arteriyalar chiqqanidan keyin o'zidan kislorodni yurak to'qimasiga berish boshlaydi, o'zining tarkibida kislorodni. Va peritubular kapillarlarni hosil qiladi. Peri degani atrofi degani, tubular degani o'sha turbalar, ya'ni proksimal, distal ganglio qovoqlari orasidagi kapillarlarni peritubular kapillarlar deb ataymiz va keyinchalik bu qonimiz vena qoniga aylanadi va kortikal radiat venalarni hosil qiladi. Ya'ni yuqoriga olib chiqib ketgan arteriyalar endi pastga vena qon tomiri bo'lib qaytayapti. Va arkuat venalarni hosil qilyapti. Mana arkuat vena. Yuqoridan kelib arkuat venalarni hosil qilyapti. Va interlabal venalar, renal vein va inferior vena cavaga quyiladi. Buyrakda qon aylanishini tushunishimiz juda ham muhim, chunki bizga farmakologiya kurslarida ham, patologiya kurslarida ham umuman eng muhim organlardan biri hisoblanadi buyrak. Mana shu joyda bitta kilning muhim qismi bor. Taxminan buyrakda mana bu orqa tarafdan ko'rinishi deb oladigan bo'lsam, buyrak orqa tarafdan ko'rinishi. Va buyrakda orasida pale line degan qism bor. Pale degani oq line, shuni o'rtasida pale line degan qism, taxminan sizlarga chizib beryapman. Segmental arteriyalar buyrak arteriyasida bunday bo'linadi. Mana shu holatda buyrakda qon bilan ta'minlaydi. Ya'ni oldingi orqa qismni va bu o'rta qismini pale deyilishiga sabab arteriya va qon tomirlar eng kam qismi hisoblanadi. Shuning uchun buyrakdan biopsiya olganimizda yoki funksiya qilinganida buyrakka именно shu pale line qismiga igna tiqiladi. Igna tiqiladi va buyrakda qon tomirlarida kam jarohatlash uchun katta ahamiyatga ega. Buni xudo xolasa anatomiya kurslarida bu klinik ahamiyatga ega bo'lgan qism bilan batafsil gaplashamiz. Keyingi slaydimiz urinary bladderni rivojlanishi, ya'ni CDPN rivojlanishi. E'tiborimizni bu rasmga qaratamiz. Allantois, allantois bilan vitiligo dakt orasida urorektal septum o'sib chiqyapti. Ya'ni uro CD degani, rektal degani rektum, ya'ni to'g'ri ichak orasidagi septum o'sib borgan sari quloqchani ikkiga bo'lishga harakat qilyapti. Keyinchalik bilamiz, bu ikkiga bo'linadi. Mana shu ikkiga bo'lingan holatda yuqori qismi mana bu joydan eng dastlabki urinar bladder hosil bo'ladi va quloqqa ikkiga ajraladi. CD sistemasiga va GI sistemasiga bo'linadi. Bu rasmga qaraymiz. Bu rasmni bu sal boshqacharoq ko'rinishi. Mana quloqqa, mana bu urorektal septum. Tagida rektum, yuqori qismida bladder hosil bo'lyapti, allantoisga bog'langan. Allantois uyog'i kindikka bog'langan. Keyingi slaydimiz bladderni orqa tomonidan ko'rinishi va rivojlanishini to'g'riroq tasavvur qilishimiz uchun. Bladder, bladderga dastlab bitta nay quyadi. Bu nay mezonefrik dakt va uretrik batti naylari hisoblanadi. Va keyinchalik ureter batdan eng distal qismidan ureter hosil bo'ladi. Mezonefrik dakt orqali CDPN-ga quyilyapti, ya'ni ochilyapti. Va keyinchalik bular bir-biridan ajrashni boshlaydi mana. Borgan sari bir-biridan uzoqlashyapti. Dastlab bitta bo'lgan, keyin
sekin-sekin uzoqlashdi boshlaydi va keyinchalik umuman ajrab ketadi. Erkaklarda mezonefrik daktdan vaz deferens epididimiz hosil bo'ladi dedik, ya'ni yuqorida. Taxminan mana bu sidik puyagi bo'lsa, mana bu joyda prostata bezi rivojlanadi. Prostata bezining ichiga mezonefrik dakt vaz deferens orqali spermatozoidlarni shu joyga qo'yadi va bu joydan eyakulator dakt orqali tashqi sidik yo'liga chiqarib yuboriladi. Trigon qismi bor. Trigon ya'ni uchburchak qismi degani. Uretra ya'ni tashqi sidik yo'li va ikkita uretrlar, ichki uretrlarda teshiklarni shu trigon deb atashgan. Bu joyda nerokrasial hujayralar joylashgan bo'lib, anatomiya kurslarida o'rganamiz. Sidik pufagini, ya'ni quvg'ida sidikka to'lishini sezadigan retseptorlar joylashgan. Keyingi slaytimiz renal agenesis. Ya'ni buyraklarda rivojlanmasligi. Buyraklarda rivojlanmasi ikki xil bo'lishi mumkin: unilateral renal agenesis va bilateral. Unilateral degani bir tomonlama buyraklarda bo'lmasligi degani. Ya'ni bu rasmga qaraymiz, bir tarafta buyrak bor, ikkinchi tomonda buyrak yo'q. Adrenal gland o'zi turibdi. Bilateral renal agenesis degani ikkala buyrakda ham yo'qligi degani. Xo'p, odatda bir tomonlama, ya'ni unilateral renal agenesis asimptomatik bo'ladi. Chunki bitta buyrakda o'zi ham kompensatsiya qila oladi. Agar ikki tomonlama buyrak yetishmovchiligi bo'lsa nima bo'ladi? Oligogidramniozis bo'ladi. Ya'ni amniyon suyuqligi kamayib ketib boradi va amniyon suyuqligi kamayib ketgandan so'ng fetus, ya'ni homila qisilishni boshlaydi va mana shu qisilishi Potter sindromiga olib keladi. Nima uchun bilateral renal agenesisda oligogidramniozis, ya'ni amniyon suyuqligi kamayib ketadi? Xo'p. Taxminan mana bu embrion. Xo'p. Kindik orqali platsenta bilan onaga bog'langan. Embrion doimiy ravishda amniyon suyuqligini tashqaridan yutadi va uni sidik orqali tashqariga chiqarib turadi. Agar bu embrionda buyraklar rivojlanmagan bo'lsa, ya'ni bilateral renal agenesis bo'lsa, ikkala buyrak ham bo'lmasa, yutilgan amniyon suyuqligini sidik orqali tashqariga chiqara olmaydi. Voy, unda hamma yutgan amniyon suyuqligi ichida qolib ketadimi bolani? Yo'q, unaqa bo'lmaydi va shu joydan boshlab amniyon suyuqligining bir qismi yana platsentaga qayta so'riladi kindik orqali. Ya'ni tashqariga chiqmayapti, kindik orqali onaga suyuqlik o'tib ketib qolyapti. Natijada tashqaridagi amniyon suyuqligi kamayishni boshlaydi. Va kamayganida uni ustida o'rab turadigan amniyon parda ham bujmayishni boshlaydi. Va natijada fetusni qisadi. Ya'ni ko'rib turibsiz, compression of the fetus, embrionni qisadi. Va natijada Potter sindromiga sabab bo'ladi. Potter sindromi o'zi nimaligini pastda gaplashamiz. Bu rasmdan hozircha faqat bu rentgenga qaraymiz. Unilateral renal agenesis, ya'ni bu tarafta buyrak yo'q, bu tarafta ko'rib turibsizlar buyrak bor. Bu tarafta Potter sindromini rentgen ko'rsatilgan. Hozir Potter sindromi bilan batafsil o'zi nimaligi haqida tanishib olib, keyin bu rentgenga qaytamiz. Va nihoyat Potter sindromiga yoki Potter sequence'ga keldik. O sequence degani ketma-ket, ya'ni bitta jarayon ikkinchi jarayonga ta'sir qilib yuzaga keladigan jarayonga aytiladi. Potter sindromi ham yoki Potter sequence ham xuddi shunday. Potter sindrom patogenezida o'zi kelib chiqish mexanizmi doim oligogidramniozis, ya'ni amniyon suyuqligi kam bo'lishi kerak. Natijada yuqorida gaplashib o'tdik, fetus qisilib qoladi.
qisilib qolish natijasida limflarida, ya'ni oyoq qo'llarida ham eng periferiyada joylashgan organ oyoq qo'llarida deformatsiyalar bo'ladi, ya'ni qisilganligining hisobiga normal o'smaydi. O'z-o'zidan fatsial anomaliyalar, ya'ni yuzam amniyon pardaga tegadi, qisiladi, fatsial anomaliyalar bo'ladi. Buni bitta belgisi low set ear, ya'ni quloqlar nisbatan pastroqda joylashadi. Va retrognatsiya. Retrognatsiya degani pastki jag'ni mandibulani orqada joylashganligi. Mana bunga e'tibor beramiz. Mana pastki jag' orqada joylashganligi. Va flattened nose, ya'ni tekis burun. Buni ham sababi chaqaloqda fetusni ichida qisilib qolishi. Flattened nose, ya'ni qisilgan burun. Tekislangan burun. Xo'p. Keyingi belgilari chest qisiladi, ya'ni ko'krak qafas qisiladi va amniyonik suyuqlik kam aspiratsiya bo'lganligi uchun fetalni o'pkasiga, ya'ni o'zi normal holatda fetus amniyon suyuqligini yutganida o'pkasiga ham kiradi va amniyon suyuqligi o'pkani rivojlanishi uchun muhim ahamiyatga ega. Keyin amniyon suyuqligi kam bo'lgan natijasida normal aspiratsiya bo'lmaydi o'pkani ichiga amniyon suyuqligi, natijada pulmonlarni gipoplaziya, ya'ni o'pkalarda gipoplaziya yuzib beradi. Keyinchalik bola o'lishiga sabab bo'lishi mumkin. Xo'p, bu patogenezi menimcha tushunarli. Hammasi boshda oligogidroamniozisdan kelib chiqyapti, ya'ni amniyon suyuqligining kamligidan kelib chiqyapti. Endi amniyon suyuqligiga nimalar kamayishiga sabab bo'ladi yoki bo'lmasam Potter sindromiga nimalar sabab bo'ladi? E'tibor beramiz. Birinchisi placental insufficiency, ya'ni chronic placental insufficiency. Agar platsentada qanaqadir muammo bo'lsa, amniyon suyuqligi bilamiz, platsentadan ishlab chiqariladi va kam platsentadan amniyon suyuqligi ishlab chiqariladi va oligogidroamniozisga sabab bo'ladi. Keyingisi reduce renal output, ya'ni buyrakda CD chiqarish funksiyasining kamayib qolishi. Buyrak nisbatan CD'ni kam chiqaryapti, natijada amniyon CD orqali amniyon suyuqligini balansi tiklanmayapti va oligogidroamniozisga sabab bo'lyapti. Natijada yana Potter sequence'ga sabab bo'lib qolyapti. Bular qaysilar endi? Buyrakdan CD'ni chiqishiga kam bo'lishiga sabab bo'ladigan kasalliklar qaysilar? Hop. Bu kasalligimiz ARPKD. Hop. Avtosomal resessiv polisistik kidney disease, pastda gaplashamiz, ya'ni poli degani ko'p degani, polisistik degani ko'p sistlari bor, kidney degani buyrak degani disease degani, ya'ni buyrakda juda ham ko'p sistalar hosil bo'ladi va buyrak normal holatda ishlamaydi. Va sidik hosil qilmaydi. Buyrakda o'zi bor, lekin sidik hosil qilmaydi. Natijada Potter sequence'ga sabab bo'ladi. Nima orqali deydigan bo'lsak, oligogidroamniozis orqali. Keyingi sabablardan bittasi obstruktiv uropatiyalar, ya'ni to'sil obstruktiv degani o'zi to'silish degani, uropatiya degani urosidik patiya kasallik degani to'silish orqali kelib chiqqan kasalliklar. Bulardan birinchisi posterior urethral valve, buni pastda ko'ramiz, xudo xolasi bundan keyingi slaydlarda bor. Shu CD chiqarish yo'llarida to'silish borligi uchun CD tashqariga chiqmaydi. Natijada CD yana tanaga qayta so'riladi va tanaga qayta so'rilgan CD suyuqlik endi kindik orqali yana onaga berib yuboriladi. Ya'ni buni sababi yana Potter sequence yoki oligogidroamniozisga sabab bo'ladi. Bundan oldin gaplashib o'tgan keyingi belgimiz bilateral renal agenesis, ya'ni buyraklardagi ikkita buyrakda baravariga hosil bo'lmasligi. E'tibor bergan bo'lsak, Potter sequence yoki oligogidroamniozisda asosiy belgilardan bittasi bo'lsa bo'ladi. Amniyon suyuqligining kam ishlab chiqarilishi, qolgan barchasi esa chaqaloqda CD'dagi muammosi, ya'ni CD'ni yaxshi hosil bo'lmasligi yotibdi. Demak, ikkita asosiy katta sabab bor ekan. Birinchisi oligogidroamnioz sababi birlam sabab hisoblanadi, ya'ni o'zi kam ishlab chiqarilyapti, ikkinchisi normal ishlab chiqarilyapti qolganlarda, lekin chaqaloq siyish orqali amniyon suyuqligini balansini tiklay olmayapti.
Bu joyda limon ekamiz bor. Baby succumbed pee in utero develop Potter sequence. Ya'ni pee qila olmayotgan chaqaloqda Potter sequence rivojlanadi. Potter sequence'da Potter degan limon ekamiz bor. Pulmonar gipoplaziya sababini bildik. Ya'ni o'pka yaxshi rivojlanishi uchun doim amniyon suvligi normal bo'lishi kerak. Chunki amniyon suvligi yutiladi va o'pkani normal rivojlanishi uchun support vazifasini bajaradi. Muhim ahamiyatga ega. Kingiz O'dagi oligohidramniozis, ya'ni eng markazda turgan, patogenezning eng markazda turgan qismi oligohidramniozis, ya'ni amniyon suvligining kamligi. Twisted faces, twisted degani buklangan, o'ralgan degani, bujmaygan degani, ya'ni bola yuzida defektlar bo'ladi. A twisted skin, faqat yuzda emas, terilarda ham tor joyda yashaganligi uchun embrion qisilib qolishi natijasida har xil burmalar, ya'ni buklanishlar bo'ladi. Extremity defects, extremity degani limbs degani, ya'ni connectionslar yoki oyoq qo'llarda defektlar bo'ladi. Renal failure, ya'ni buyrakda defekti bularda barchasida, juda ham ko'p qismida buyrakda defekt bo'lganligi tufayli Potter sequence'ga sabab bo'ladi. Endi e'tiborimizni bu rasmga qaratamiz. Potter sequence'dagi yuzdagi defektlar, ya'ni quloqda past joylashganligi, burunni pachoqligi, epicondic folds, ya'ni Down sindromida o'tgandik, ichki qovoqlarda epicondic foldlar bo'lishi, rasmini ham ko'rganmiz. Pulmonar gipoplaziya respirator failure'ga sabab bo'ladi. Oyoq qo'llarda, limblarda defektlar. Endi e'tibor bersak, bilateral renal agenesis yoki masalan multicystic dysplastic kidneylar natijasida bola yaxshi siydik ekskretsiya qilmaydi, ya'ni amniyon suvligi siydigini chiqarmaydi. Natijada amniyon suyuqligi kamayib ketadi va kamayib ketgan amniyon suyuqligida bola qisilishni boshlaydi va Potter sequence'ga sabab bo'ladi. Keyingi slaydimiz renal ektopiya, ya'ni ektopiya degani noto'g'ri joyda joylashib qolishi degani, buyraklarda noto'g'ri joyda joylashib qolishi. Rasmda ko'rinib turibdi, o'z normal holatda bu joyda bo'lishi kerak edi, lekin pastda qolib ketgan. Bu rengli holatda ko'rinishi ikkala buyrak bir tomonga o'tib qolishi ham mumkin. Ya'ni normal holatda buyragimiz qorin devorining orqasida birinchi, ikkinchi bel murdalari ro'parasida joylashmasdan boshqa joyda, luboy boshqa joyda joylashgan bo'lsa, bu renal ektopiya deb ataladi. Keyingi juda ham bir qiziq temamiz horseshoe kidney. Horseshoe degan horse degan ot degani, show degani bilasizlar, oyoq kiyim yoki buni qo'shib tarjima qilganimizda taqa degan ma'noni, taqasimon buyrak. Hop, taqasimon buyrakda e'tibor beramiz. Mana ko'rinishi ikkala buyrak pastki tarafidan qo'shilib qolgan. Mana shu taqasimon buyrak deb ataladi. Horseshoe kidney mana xuddi taqaga o'xshash. Ikkala buyrakda pastki qismlari qo'shilib qolgan. Mana qo'shilib qolgan. Natijada bu fetal rivojlanish jarayonida, ko'tarilish jarayonida pelvisda qolib ketadi, ya'ni chanoq bo'shlig'ida qolib ketadi. Ya'ni yuqoriga ko'tarilish kerak edi, lekin u chanoq bo'shlig'ida qolib ketdi. Nimaga qolib ketadi deydigan bo'lsak, yuqoriga ko'tarilayotganda bu bir-biriga qo'shilib qolgan buyraklar inferior mezenterik arteriyaga ilinib qoladi. Mana inferior mezenterik arteriyaga ilinib qoladi. Biz bundan oldingi darslarda gaplashganmiz, superior mezenterik arteriya, inferior mezenterik arteriya va ular GI traktni qaysi qismlarini qon bilan ta'minlash haqida gaplashib o'tganmiz. Buni eslaringdan chiqarmanglar. Xo'p. Va shu abdomenni pastki qismida yoki bo'lsam shu chanoq yuqori qismida qolib ketadi. Endi bunaqa horseshoe kidney bor odamlarda yoki chaqaloqlarda defektlar bo'lishi mumkin. Qanaqa defektlarga moyilroq bo'ladi bular? Qanaqa problemalarga moyilroq bo'ladi? Gidronefrozisga moyilroq bo'ladi. Gidronefrozis degani buyrak ichida suv to'lishi, ya'ni siydik to'lishi natijasida shishib ketishi degani. Bunga sabab nima? Bunga sabab buni pelvis bilan ureter orasida mana bu burchak boshqacha bo'lganligi uchun buklanib qolishi mumkin. Ya'ni shu joyda junction to'silib qolishi mumkin. Natijada buyrak siydik ishlab chiqaradi va ichkariga siydik to'lishni boshlaydi va gidronefrozga sabab bo'ladi. Mana uretero pelvic junctionlarda
da to'silib qolishini hisobiga, ana shu joydan buklanib qolishi mumkin. Keyingisi, bunday kasallarimizda renal stonelar, ya'ni buyrak toshlari hosil bo'lishga moyil bo'ladi. Ya'ni bu boshqa muhit, iyun ustiga boshqa muhitda boshqacha nimada turibdi? 3D holatda turibdi, ya'ni fazoviy holati ham boshqacha. Va bu joyda buyrak o'zining funksiyasini normal holatda bajara olmaydi. Qon tomirlarining graduslari ham boshqacha, ya'ni qon oqimi ham boshqacha, ya'ni shuning uchun buyrak toshlari hosil bo'lishi ehtimoli ko'proq. Xo'p. Infeksiyalarga moyil bo'ladi. Infeksiyalarga moyil bo'ladi va renal cancer rivojlanishi uchun risk faktor katta xorsho kidneylarda. Shu boshqa taraflarda buyrak normal bo'ladi, lekin mana shu holatlar bularda ko'proq uchraydi, chunki u o'zini o'rnida emas, o'ziga qulay vaziyatda emas, ya'ni osonroq defektga uchrashga moyilroq hisoblanadi. Va xorsho kidney xromosoma aniploidalari bilan birga uchraydi. Biz bularni ko'rganmiz, xromosoma aniploidalarida uchrash ehtimoli katta. Turner sindromi, ya'ni maktab darslaridan bilasizlar, 45X0 trisomiyalar, bularni gaplashib o'tdik, Patavo, Edwards va Down sindromlarida xorsho kidney uchrash ehtimoli yuqoriroq. Endi bu rasmga qaraymiz. Bu rasmga qaraganimizda xorsho kidney yuqoridan ko'rinishi, inferior vena cava mana, aorta, aortadan chiqqan, bu joydan o'tgan. Taxminan aorta mana bu, biz aortadan chiqqan mana bu inferior mesenterik arteriyaga ilinib qolgan. Va mana bu xorsho, ya'ni ot taqasiga o'xshash ko'rinishda olgan. Mana bu holatda. Qani ketdik. Keyingi slaytimiz ham xorsho kidney ekan, ya'ni taqasimon buyrak haqida ekan. Oldingi tarafdan tomografiyada ko'rsatilgan surati mana ko'rib turibsizlar. Menimcha bu tushunarli. Keyingi kasalligimiz renal arteriya stenozi. Ya'ni buyrakka aortadan qonni olib ketadigan arteriyada stenoz bo'lsa, taxminan mana bu aorta bo'lsa, aortaga mana bu bog'langan renal arteriya va renal arteriya har xil sabablar orqali stenoz bo'lib qolishi mumkin. Keyinchalik aterosklerozlar orqali yoki tug'ma stenozlar, boshqa anomaliyalar tufayli bo'lishi mumkin. Buning natijasida buyrakka kamroq qon keladi. Ya'ni buyrakka kamroq qon kiradi, nisbatan kam qon kiradi. Natijada buyrakda ichida filtratsiya normal bo'lmaydi va kam qon kirganidan keyin buyrak kam sedik hosil qiladi. Ya'ni kam qon kirgan yuqoridan, shuning uchun kam sedik hosil bo'lyapti. Natijada organizmdan suyuqlik chiqib ketmayapti, qon bosimi yuqori bo'ladi va juda ko'p boshqa anomaliyalarga sabab bo'lishi mumkin. Bularni tushunishimiz uchun biz fiziologiya va patologiya kurslari bilan yaxshiroq tanishgan bo'lishimiz kerak. Biz umuman renal arteriya stenozi haqida umumiy tushunchaga ega bo'ldik. Hozircha bilishimiz kerak bo'lgan asosiy belgilar shular. Keyingi slaytimiz multicystic dysplastic kidney. Ya'ni multi degani ko'p degani, cyst degani sharlar degani, sistalar degani, dysplastic degani noto'g'ri plastika hosil bo'lishi degani, kidney degani buyrak degani. Ya'ni buyragimizda noto'g'ri har xil sistlar hosil bo'lishi bilan bog'liq kasallik ekan. Hozir ko'rib chiqamiz. Uretric bat rivojlanadi, lekin metanefrik mezenximani definitsiyalashishida muammo bo'ladi. Metanefrik mezenxima yaxshi rivojlanmaydi. Defekt bilan rivojlanyapti. Natijada buyrak funksiyasi bo'lmaydi. Non-functional buyrak bo'ladi va bu buyrak har xil ko'p sistalardan va biriktirish to'qmadan, connective tissue'dan tashkil topgan bo'ladi. Va ko'rib turibsizlar, mana bu holatdagi buyrak hosil bo'ladi. Buyrakda arteriyasi, venasi kiryapti va ichkarida sidik to'lgan, har xil sistlar va connective to'qmadan tashkil topgan buyrak. U odatda bu kasalligimiz irsiy bo'lmaydi, ya'ni avloddan avlodga o'tmaydi va ko'p holatlarda unilateral bo'ladi. Ya'ni bir tomonlama bo'ladi. Va bir tomonlama bo'lsa, bu unchalik katta muammo emas, chunki ikkinchi buyrak birinchi defektli buyrakda
nima deydi, kompensatsiya qila oladi, ishini boshqara oladi, ishini o'ziga ola oladi. Endi agar bu ikki tomonlama bo'lsa, ikki tomonlama bo'lsa, sezib turgan edi, Potter sequence'ga sabab bo'ladi, ya'ni Potter sindromiga sabab bo'ladi, chunki ikki tomonlama buyruq yo'q degani, CDG yo'q degani, CDG yo'q degani amniyon suyuqligi kam degani, amniyon suyuqligi kam degani bola qisilyapti degani, bola qisilyapti degani bu Potter sequence degani. Bu uzida ko'rinishi e'tibor bersalaring, hop. Gipoxigenik, ya'ni qora ko'rinyapti. Ya'ni sist qismlar o'zidan qora ko'rinyapti. Demak, bu multicystic dysplastic kidney, katta ehtimol bilan. Keyingi kasalligimiz uretropelvic junction obstruction. Ya'ni uretro degani CD yo'li degani, pelvis degani buyrak jomi degani, mana shu joyda junction bilan to'silish bor degani e'tibor beramiz. Mana bu aytayapti umuman. Tariflagandan ko'ra shuni ko'rganlaring yaxshi, mana shuni aytayapti. Ya'ni uretro pelvik qismida to'silish bor. Lekin bog'lanish orqali to'silish. Xo'p, ketdik. Uretro pelvik junctionda, ya'ni o'z normal holatda mana bu pelvik qismi va uretro qismi, mana shu ikkalasini bog'langan qismini uretro pelvik junction deymiz. Mana shu qismda obstruction, ya'ni to'siq bo'lsa, mana bunaqa to'siq bo'lsa, bu to'siq nima orqasidan kelib chiqadi desak, kanal kanalizatsiyani, ya'ni kanal kanalizedni normal bo'lmasligi orqali kelib chiqadi. Ya'ni kanallashish, kanal hosil bo'lish mana shu joyda bo'lmagan, ya'ni uzilib qolgan. Va keyin bu congenital obstruction, ya'ni tug'ma to'silishga sabab bo'ladi. Tug'ma to'silishga sabab bo'ldi. Kanallash bo'lmadi va tug'ma to'silishga sabab bo'ldi. Bu unilateral bo'lishi ham mumkin, ya'ni bir tomonlama, ikki tomonlama bo'lishi ham mumkin. Unilateral va bilateral bo'lishi ham mumkin. Juda ham ko'p holatlarda bu joydan to'silib qolish buyrakning ichki qismida suvni to'planib ketishiga sabab bo'ladi. Ya'ni prenatal gidronefrozga sabab bo'ladi. Prenatal degani pre degani oldingi degani, natal degani tug'ilish degani, ya'ni tug'ilishdan oldingi onaning qornidagi embrionda gidronefroz bo'ladi. Va gidronefrozni onaning qornidagi chaqaloq o'zi qilib ko'rganimizda sezsa bo'ladi, ya'ni ultrasoundda defekt topiladi. Defekt va prenatal ultrasound. Umumiy xulosa uretro pelvik orasidagi junctionda obstruction bor, ya'ni to'siq bor. Mana shu to'siq CDD o'tkazdirmayapti. Natijada buyrak ichiga CDD to'lib ketib qolyapti. Agar bu junction bilateral bo'lsa, bilamiz nima bo'ladi? Potter sequence'ga sabab bo'ladi. Unilateral bo'lsa, gidronefroz, bir tomonlama buyrakda suv to'planishiga sabab bo'ladi. Buni o'zi orqali sezsa bo'ladi ekan. Keyingi slaydimiz avtosomal resessiv polisistik kidney disease va avtosomal dominant polisistik kidney diseaselar haqida gaplashamiz. Xo'p, o'zi bu aslida patologiya kurslari uchun mo'ljallangan tekst, ya'ni bu kasalliklarda patologiya kurslarida ham batafsil o'rganamiz kengroq. Lekin embriologiyada avtosomal resessiv va dominant polisistik kidney diseaselar o'zi qanaqa kasallikligi, o'zi shunaqa kasallik bor yoki yo'qligini bilishimiz kerak. Shuning uchun bu slayd qo'yilgan. Hozir e'tibor bilan eshitib o'rganamiz. Qani ketdik. Xo'p, birinchi e'tiborimizni qaratamiz avtosomal dominant polycystic kidney disease. Ya'ni avtosoma xromosomalariga bog'langan dominant holda rivojlanadigan congenital disease, ya'ni irsiy kasallik hisoblanadi. Tumor sik kasalligi hisoblanadi. Xo'p, bu kasallikda nima bo'ladi? Juda ham ko'p sistlar ko'rinadi. Qayerda ko'rinadi deydigan bo'lsak, korteks va medulla qismida. Buyrakda korteks va medulla qismida juda ham ko'p sistlar ko'rinadi. Taxminan mana bu holatda buyrakimiz tasvirlab, tasavvur qilishlaring mumkin. Xo'p, bu bilateral bo'ladi. Ya'ni bilateral ikkala buyrak ham kattalashib ketadi. Bilateral enlarged kidneys. Ya'ni bilateral degani ikki tomonlama kattalashgan buyraklar va bu kattalashgan buyraklar deb buyrak parenximasi ham buziladi keyinchalik.
yürek parenkeması ham buziladi. Menimcha tasavvur qildik, poni buyrakda bunaqa sistlar paydo bo'lgan, pufaychalar paydo bo'lgan, u qayerda desa, korteks va medulla qismida paydo bo'lgan. Albatta irsiy bo'lgandan keyin, avtosomal dominant bo'lgandan keyin bitta buyrakda uchramaydi, albatta ikkita buyrakda uchraydi. Chunki bitta buyrakimda bo'lgan hujayralarning ichidagi mutatsiyaga uchragan gen bunda ham bor. Shuning uchun ikkalasida ham uchraydi. Xo'p. Buyrak parenxemasi ham buzilgan, gaplashdik. Va bunday kasallarda simptomlar kuzatiladi. Qanaqa simptomlar? Flank pain, ya'ni yon boshda og'riq bo'ladi. Ya'ni taxminan buyrak joylashgan sohada. Gematuriya, gema degani, gemato degani o'zi qon degani, uriya degani CD degani, ya'ni CD'da qonda bo'lishi. Hypertension, ya'ni hyper degani yuqori degan, tension degani bosim degani, ya'ni yuqori bosim, davleniya bo'ladi. Urinary infection. Umuman CD yo'llarida, CD traktida infeksiyalar bo'lishiga moyilroq bo'ladi. Va bunday bemorlarda 50% da, taxminan 50% da renal failure, ya'ni buyrak yetishmovchiligi bo'ladi. Ushbu kasalligimiz PKD1 genidagi mutatsiya tufayli yuzaga kelishi mumkin. Bu most common, ya'ni 85% holatda shu gendagi mutatsiya tufayli bu gen qayerda joylashgan desak, 16-chi xromosomada joylashgan. Shu gendagi mutatsiya tufayli polisistin proteinida muammo bo'ladi. Natijada polisistik kidney disease yuzaga chiqishi uchun sabab bo'ladigan bitta omil. Ikkinchi mutatsiyaga uchraydigan genimiz PKD2, ya'ni PKD2 gendagi mutatsiya bu gen qayerda joylashgan deydigan bo'lsak, 4-chi xromosomada joylashgan va 15% holatda polisistik kidney disease sabab bo'ladi. Bunday bemorlarda kronik kidney disease, gipertension holatlari kuzatiladi. Yani, gipertenziyaning sababi renin ishlab chiqarilishining ko'pligi. Xudo xolasa fiziologiya darslarida, patologiya darslarida, biokimiya darslarida renin o'zi qanday mexanizmda ishlaydi, nima uchun renin ko'payib ketganda qon bosim oshishi haqida gaplashamiz. Hozir biz bu mavzuga to'xtalishimiz unchalik to'g'ri emas. Demak, tushundik. Bunday bemorlarda buyrakda muammosi bo'ladi, ya'ni kronik kidney disease bo'ladi va gipertension bo'ladi. Va avtosomal dominant polycystic kidney disease bo'lgan odamlarda doim bo'lishi mumkin bo'lgan asosiy associated problemalari bor. Bu problemalar nimalar? Berry aneurizma. Berry aneurizma degani mana bu qon tomir bo'lsa, normal holatda mana bu qon tomir bo'lsa, shu qon tomirda mana bu holatda kengayib qolishi berry aneurizmasi deb ataladi. Aneurizma degani qon tomirda ichida bosimning oshishini hisobiga devorini qalinlashib shishi degani. Xo'p, keyingi belgimiz mitral valve prolapse. Mitral klapanni bilamiz, 2 tabaqali klapan hisoblanadi. Mana taxminan mana 2 tabaqali klapan, agar shu 2 tabaqali klapan pastga tushib ketib qolsa, ya'ni deformatsiyaga uchrab pastga tushib ketib qolishi bu mitral valve prolapse deb ataladi. O'zi prolapse degani pastga tushish degani. Lubor joyda bundan keyin ham boshqa narsalarni prolapslarni ko'rsatgan ham, demak u pastga tushish degani. Xo'p, keyingi belgisi benign hepatic cyst. Ya'ni yaxshi sifatli benign degani, dobrokachественный degani yoki yaxshi sifatli degani gepatik degani bilasizlar, jigar degani jigarda sistlar hosil bo'lishi mumkin. Divertikulozis. Divertikulozis bu ovqat hazm qilish traktida o'rganganmiz. Eslaringda bo'lsa, yo'g'on ichida devorini tashqariga har xil divertikulozlar hosil qilib chiqib qolishi. Men buni taxminan mana bu holatda chizib bergan bo'lardim. Mana bu yo'g'on ichak bo'lsa, tashqariga mana bu holatda har xil divertikulalar chiqib qoladi. Ya'ni yo'g'on ichak devorini tashqariga kengayib qolishi. Menimcha tasavvur qildilaring, divertikulozis buni barili kontrast bilan rentgen qilib ko'rganimizda mana bu chiqib qolgan jo'ntakchalariga bariy to'lishi va rentgenda aniq ko'rib tashxis qo'yishimiz mumkin.
Endi bu kasallarimiz treatment qismiga to'xtalamiz. Qanday treatment qilinadi? Xo'p. Agar gipertension va proteinuriya rivojlanadigan bo'lsa, bu kasallarda bilamiz, simptomatik davolashga majburmiz, chunki genetik kasallik, odam tanasidagi har birta mutatsiyaga uchragan genni o'zgartirib chiqish iloji yo'q. Shuning uchun simptomatik davo qilamiz. Agar bemorda gipertenziya va proteinuriya paydo bo'layotgan bo'lsa, ya'ni CD-gida oqsil chiqib ketayotgan bo'lsa, CD bilan birga va qon bosimi oshib ketayotgan bo'lsa, bunday bemorlarga APF ingibitorlari yoki ACE ingibitorlari angiotensin retseptorlarini blokerlardan foydalansa bo'ladi. ACE o'zi nima? Angiotensin converting enzim, angiotensin 1-ni angiotensin 2-ga o'tkazib beradigan enzim. Xo'p, va angiotensin retseptorlarini blokerlari. Bular haqida xudo xolisa farmakologiya kursida batafsil to'xtalamiz. Hozirgi mavzumizga tegishli bo'lib chiqib qolganligi uchun gapirib o'tkazyapman. Keyingi kasalligimiz avtosomal resessiv polisistik kidney disease. Nomidan ma'lum, avtosoma xromosomalariga birikkan resessiv holda irsilanadigan kasallik. Bu kasallik nima orqasidan kelib chiqadi? PKHD1 genini mutatsiyasi tufayli kelib chiqadi. Bu gen nimani sinteziga javob beradi deydigan bo'lsa, fibrosistin degan oqsilli sinteziga javob beradi. Va shu oqsilli sintez buzilishi buyragimiz ichidagi collecting duct-larda, ya'ni yig'uvchi naychalarda kengayib ketishiga va sist hosil qilishiga sabab bo'ladi. Ko'pincha bu resessiv kasalligi infansiya, ya'ni chaqaloqlarda uchraydi. Va avtosomal resessiv polisistik kidney disease assotsiatsiya qilgan qaysidir kasalliklar bilan, ya'ni defektlar bilan, bulardan biri congenital gepatic fibrosis. Ya'ni gepatik fibroz, tug'ma. Gepatik fibroz degan, gepatik degan jigar degan, fibroz degani fibroz tug'ma bilan qoplanib qolishi, jigar tug'masini ichini fibrozlanib qolishi degani, ya'ni irsiy fibrozlanib qolishi kuzatiladi bunday bemorlarda. Va keyingi asosiy belgilardan bittasi oliuric renal failure. Ya'ni oli degani kam degani, oligo degani kam degani, urik degani CDD kamligi bilan kechuvchi renal failure, ya'ni buyrak yetishmovchiligi. Buni natijasida bilamiz, agar CD kamaysa, oligo gidroamniozis bo'ladi. Aliga gidroamniozis bo'lsa, amnion suyuqligi kamayganligini hisobiga amnion parda chaqaloqni qisishni boshlaydi, kompress qilishni boshlaydi. Va qisilgan chaqaloqda Potter sequence rivojlanadi, ya'ni Potter sindrom rivojlanadi, yuqorida gaplashib o'tganmiz. Va bunday bemorlarda sistemik gipertenziya bo'ladi, ya'ni sistemik davlanasi yuqori bo'ladi. Bunga sabab organizmdan suyuqlik chiqarib yuborilmayapti. Nima uchun deydigan bo'lsa, chunki buyraklarimiz yaxshi ishlamayapti. Ya'ni renal insufficiency sistemik gipertenziyaga sabab bo'ladi. Qanday qilib? Suyuqlikda organizmdan chiqarib yuborilmaganligi uchun suyuqlik massasi organizmda ko'payib ketadi va gipertenziyaga sabab bo'ladi. Va partal gipertenziya ham kuzatiladi. Qiyin ekan, partal gipertenziya. Partal gipertenziya nimani hisobiga yuzaga keladi deydigan bo'lsa, yuqorida aytib o'tdik. Congenital gepatic fibroz. Fibroz to'qmani ichidan fibrozlangan jigar to'qmasi ichidan qon oqimi yaxshi bo'lmaydi. Natijada jigarga olib kirib ketayotgan qon partal venada dimlanishni boshlaydi. Buni taxminan mana bu jigarimiz deydigan bo'lsa, mana ikkita lobi va jigarga partal qon tomiri qonni olib kirib ketadi. Va buni ichidan jigar venalari orqali inferior vena kavaga quyiladi. Partal venadan kirgan qon jigar to'qmasini polni aylanadida inferior vena kavaga qonni quyadi. Agar jigar to'qmasini o'zi fibrozlashgan bo'lsa buni orasidan qon o'tishi sekinlashib ketib qoladi. Keyin barcha kirib ketayotgan qonni hammasi
jigar to'qmasidan o'tmaydi-da, orqaga qaytishni boshlaydi. Va portal vena kengayishni boshlaydi. Va portal gipertenziyaga sabab bo'ladi. Umumiy xulosamiz, avtosomal resessiv va dominant polisistik kidney disease da o'zi nimaligini bildik. Qanday kelib chiqishini bildik, qaysi kasalliklar bilan bog'liqligini bildik, o'zi qanaqa kasalligini ham bilib oldik. Biz uchun eng muhimi shu o'zi qanday kasallik, natijasida nimalar bo'ladi. Bularning mexanizmlarini, qanday tartibda davolanishini, qaysi dori guruhlari bilan davolanishini, patogenezda nimalar yotganligini, xudo xolisa, patologiya kurslarida batafsil o'rganamiz. Keyingi slaydimiz Wilms tumor, qisqartmasi WT. Wilms tumor o'zi buyradagi o'sma hisoblanadi. Mana ko'rib turibsizlar, buyradagi o'sma, buyra to'qimasida qanaqadir tumor o'syapti. Tumor degani o'zi rak yoki o'sma degani. Xo'p, ketdik. Wilms tumor deb ham nomlanadi. O'z aslida bu buyrada o'smasi, renal malignancy o'sma. Bu kimlarda ko'proq uchraydi? Erta bolalik davrida taxminan 2-4 yoshli bolalarda ko'proq uchraydi. Bu tumorda tarkibi nimadan tashkil topgan? Bu tumor embrionik glomerular strukturalardan tashkil topgan, ya'ni structureslardan tashkil topgan. Embrionlar rivojlanish davrida glomerularni strukturalarini tashkil topgan tumor ekan, ya'ni keyinchalik o'sib ketib qoladigan tumor. Xo'p. Ya'ni tug'ilganda bo'lmayapti, ko'proq 2-4 yoshlar orasida bo'lyapti. Balki tug'ilganda bo'lishi ham mumkin. Endi bu darajasiga bog'liq kasallikdi. Sizib turibsizlar. Xo'p. Biz bunday bemorlarda ko'rishimiz mumkin. Palpatsiya qilib ko'rishimiz mumkin. Mana shu tumorni. Katta unilateral yonboshda massani ko'rishimiz mumkin. Ya'ni palpatsiya qilib ko'rganimizda buyra sohasini taxminan KT'da ko'ringan tasviri palpatsiya qilib ko'rganimizda mana bu joyda massani ushlab ko'rishimiz mumkin. Va bunday bemorlarda yana kuzatilishi mumkin gematuriya. Ya'ni tumor o'syapti, buyra to'qimasini zararlayapti va zararlangan buyra to'qimasiga qon oqib o'tyapti va qon endi CDG orqali tashqariga chiqyapti va gematuriyaga sabab bo'lyapti. Va hypertension HTN degani bu Medical Stanford, ya'ni shunaqa Stanford kengaytirilgani gipertenziya deb ataladi. U gipertenziya deb yozmaganda, ya'ni qisqartirib HTN deb nomlab qo'yishgan. Aslida bu kasalligimiz VT1, VT2 degan 11-chi xromosomada joylashgan genlarda mutatsiyasi yoki funksiyasini yo'qolishi tufayli kelib chiqadi. Bu genlar o'zini asosiy vazifasi tumor suppressor qilish, ya'ni rakni oldini olib turadigan genlar hisoblanadi. Tumor degani rak degani, ya'ni o'sma degani, suppressor degani bosib turish degani. Ya'ni tumor suppressor genlarda mutatsiyasi tufayli bu kasallik kelib chiqadi. Agar bu genlar ishlamasa, bu joyda tumorda hosil bo'lishini hech narsa suppressiya qilmaydi, ya'ni bosib turmaydi. Natijada bular rivojlanib ketadi. Agar bu genlarimiz bu joydagi hujayralarda bo'lganda edi, bu joyda o'sma rivojlanishini oldini olib turgan bo'lardi. Umumiy xulosa shunaqa. Xo'p, keyingisi bu genlardagi mutatsiya var komplekslariga ham sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni var kompleks betta mnemonika sezib turibsizlar. Varq so'zidagi W harfi Wilms tumorga sabab bo'ladi. Yuqorida ko'rib o'tdik. Aniridia. An degani bo'lishsizlik qo'shimchasi, iridia, iris degani ko'zda rangdor pardasiga iris deyiladi, ya'ni kamalak parda. Ya'ni kamalak pardasi bo'lmasligi ham mumkin ko'zda. Ya'ni bu genlardagi deletsiya yoki mutatsiya tufayli. Genitourinary malformation, ya'ni CD tanosil organlarida yaxshi rivojlanmasligi va oxirgisi range of developmental delays, ya'ni rivojlanishda orqada qolishi kuzatilishi mumkin. Wilms tumor to'liq ma'lumotlarni patologiya kurslarida neoplaziya, ya'ni o'sma mavzularida ham ko'ramiz, tanishamiz. Bugungi mavzumizga aloqador joyi, ya'ni renaldagi o'sma, Wilms tumor o'zi nima? Wilms tumor bo'lsa o'zi nimalar bo'ladi degan umumiy savollarga javobni bilib olsak bo'ldi edi.
Menimcha Vilmos tumor tushunarli va Vilmos tumor bilan yana kelajakda to'qnash kelamiz. Keyingi slaydimiz duplex collecting system, ya'ni duplex degan ikkilangan degani, ya'ni ikki hissa oshgan yoki ikkita degani collecting system, yig'uvchi tizimi. Hop, e'tibor beramiz, bu rasmga e'tibor beramiz. Ko'ryapmiz, buyradan olib chiqib ketadigan yo'l ikkita. Ya'ni buyrada ikkita pelvis bor, ikkita kosasi bor va buyradan birdaniga ikkita ureter, ya'ni CD yo'llari chiqyapti. Bu rengli holatda ko'rinishi. Bunday kasallarda asimptomatik bo'lishi ham mumkin, lekin bunday buyrakka ega bo'lgan duplex collecting systemga ega bo'lgan bemorlarda ko'pincha refluks kuzatilishi ehtimoli ko'p. Refluks nima degani? Refluks degani umuman refluks so'zi yo'nalishdan tashqariga ovqatni yoki qanaqadir suyuqlikni qaytishi degani. Agar gastroezofagal refluks bo'lsa, bu qayt qilish bo'ladi. Ya'ni oshqozonimdagi ovqat massasi ezofagusga o'tadi. Agar urinary systemdagi refluks deilsa, ko'proq mana shu holatda CDD pastga emas, aksincha tepaga harakatlanishi tushuniladi. Ya'ni ureya refluksga sabab bo'lib qolishi mumkin. Keyingi slaydimiz urakal fitsula yoki sist. Urakus o'zi nima? Yo, eslaringda bo'lsa, dastlab gaplashgandik. Kindikdan allantois chiqib quloqaga bog'langan bo'lardi. Ya'ni mana bu o'rtada septum bor. Bu urakus mana bu joyda kengayishini hisobiga sidik pufagi hosil bo'lardi va sidik pufagining yuqori qismi kindikka bog'langan. Va keyinchalik bu ligamentga aylanib ketardi, peritoneal foldlar orasida qolib ketardi. Buni eslaringda bo'lsa, kardiovaskulyar sistema embriologiyasini 2-chi darsida fetal circulation mavzusida gaplashgan edik. Tasavvur qilish uchun bu rasmga qaraymiz. Dastlab mana bu holatda ochiq bo'lgan kindik ko'langan, keyinchalik bu ligamentga aylanib umblikusga bog'langan holda ligamentga aylanish kerak edi normal holatda. Mana shuni urakus deymiz. Xo'p, ketdik. York Circle'dan rivojlangan allantois kloakaga qarab cho'ziladi. Ya'ni York Circle'dan bu joyda York Circle bor edi, allantois kloakaga qarab cho'zildi. Va allantoisni qaysidir qismini qoldig'i qolib ketsa, abdomen ichida. Mana shu narsani biz urakus deb nomlaymiz. Urakus deb nomlaymiz. Urakus qayerda bo'ladi deydigan savol bo'lsa, xo'p, bladder bilan, fetal bladder bilan umbilikus, ya'ni kindik va sidik pufak orasida bo'ladi. Va urakusni rivojlanishdagi anomaliya risk bo'ladi, qaysidir risklarni oshishiga sabab bo'ladi. Bular infeksiyalanishga moyilroq bo'ladi nisbatan, malignansiya bo'lishi mumkin agar urakus davolanmasa, adenokarsinomaga sabab bo'lib qolishi mumkin. Adenokarsinoma deganimiz, adeno degani bezlar degani, karsinoma degani zlakatsvinni opuxol, ya'ni yomon sifatli o'sma degani. O'z normal holatda yo'qolib ketishi kerak edi urakus, median umbilikal ligament hosil qilib tug'ilgandan keyin yo'qolib ketishi kerak edi. Normal holatda mana bu yopishib, oddiy ligamentga aylanish kerak edi. Va mana shu ligament umbilikal fold orqali, median umbilikal fold orqali peritoneumni ichida qolib ketishi kerak edi. Eslaringda bo'lsa, bu chizmani chizib beraman. Mana bu qorin devorining oldingi qismi. Taxminan mana bu joyda bladder joylashgan. Va bladderni yuqori qismidan, o'rtadan median va buni ikki yonidan medial va lateral foldlar bor edi. Agar o'sha ikkinchi kardiovaskulyar sistemasi embriologiyasini eslagan bo'lsalaring, o'rtada urakus
Rakus ikkita lateral joydan umbilikal arteriyalar va lateraldan epigastrik arteriya va venalarida eslaringa tushgan bo'lsa ko'rib qo'yasizlar. Epigastrik arteriya va venalar edi. Menimcha hammaning yodiga tushdi. Eng urakus turi patent urakus, ya'ni doimiy urakus. Buni rasmda mana bu holatda ko'rsatilgan. Ya'ni CD pergamentning yuqori qismi kindikka doimo ochiq turibdi. Patent urakus bo'lgan borlarda, ya'ni yopilishda muammo bo'ladi. Natijada umbilikusdan, ya'ni kindikdan yurin oqib chiqadi. Ya'ni CD kindikdan oqib chiqadi. Keyingi turi urakal sist. Sist degani bilamiz, shar pufak degani. Mana bu holatda bo'ladi. Bladder va umbilikus orasida mana bu holatda sistni ko'rishimiz mumkin. Urakusni parsal obliteratsiyasi, ya'ni bir qismigina yo'qoladi, lekin ma'lum bir qismi sist holatda qolib ketyapti. Parsal failure. Va bu sist fluid filled, ya'ni suyuqlik bilan to'lgan va uroperitoneal bilan o'ralgan. Uroepitelium degani umuman CD yo'llariga tegishli bo'lgan epiteliylarda hammasini uroepitelium deymiz. Xolisi gistologiya va anatomiya darslarida uroepiteliumlar haqida gaplashamiz. Xo'p, bu sist qayerda bo'ladi? Yupasda gaplashdik, umbilikus va bladder orasida bo'ladi. Va bu sist infeksiyalanishga moyil va umbilikusni tagida, ya'ni mana bu umbilikus bo'lsa, buni tagida og'riq paydo bo'ladi. Bu diagnoz uchun muhim. Painful massa bo'ladi. Palpatsiya qilib ko'rganimizda ham seziladi, hali case-larda keladi. Shifokor bemorda kindik pastki qismini palpatsiya qilib ko'rganida og'riq sezdi va sist massa sezildi degan case-lar ham keladi. Bu belgisiga e'tiborliroq bo'lamiz. Keyingi belgisi visico urakal diverticulum. O'zi divertikulum nimaligini ham juda yaxshi bilib oldik. Normal holatdagi shakldan tashqariga nimadir botib chiqib qolishini divertikulum deymiz. Ya'ni urakusni obliteratsiyasida yengilgina failure bo'ladi. Slide failure bo'ladi. Natijada outpouching, ya'ni tashqariga chiqib qolgan cho'ntakcha hosil bo'ladi bladderda. Mana bu rasmda ko'rsatilgan o'zi bladder normal holatda bu joyi tugash kerak edi, ortiqcha qismi divertikulum shaklida ko'rinib turibdi. Umumiy xulosa qilib aytadigan bo'lsak, urakus fitsulalar, patent urakus, urakal sist va divertikulumlar haqida umumiy xulosaga ega bo'ldik. Menimcha tushunarli bu slayd. Keyingi slaydimiz posterior uretral valve, ya'ni uretrani orqasidagi valve, ya'ni CD yo'lini orqasidagi klapanlar haqida gaplashamiz. Qiziq mavzu, e'tiborimizni ko'proq ekranga qaratamiz. Posterior uretral valve. Xo'p, bu o'zi nima? Qoldiq membrana hisoblanadi. Posterior qismida, uretral posterior qismida qoldiq membrana, posterior degani orqa degani yoki masalan prostatik degani. Bilamiz, prostata bezini ichidan CD yo'li o'tadi, ya'ni uretra o'tadi. Uretrani orqa devorda, ya'ni prostata devorida membrana qoldiqlari qoladi. Mana shu membrana qoldiqlari klapanni hosil qiladi. Bu taxminan mana bu joyda joylashgan. Buni orqasida prostata bezi bor va bu CD pufagi CD-ga to'lgan, chunki sababi mana bu joydagi valve CD yo'lini to'sib qo'ygan. Natijada CD pufagiga CD to'ladi. Shu valve tufayli. Xo'p. Ketdik. Bu uretral obstructionga sabab bo'ladi. Ya'ni CD to'silib qolishiga sabab bo'ladi. Ya'ni CD pastga o'tmaydi, to'sqinlik qiladi. Natijada CD pufagi to'ladi. To'lgan hisobiga CD pufagi to'ladi va ikkala CD yo'llari orqali CD orqaga qaytishni boshlaydi. Va ikkala
yo'l orqali ham orqaga qaytganligi uchun bilateral gidronefroz bo'ladi. Bilateral degani ikki tomonlama degani, gidronefroz degani gidro degani suv degani, nefroz degani buyrak degani, ikkala buyrakda ham ichida suv, ya'ni siydik to'planadi, damlanish bo'ladi va gidronefroz sabab bo'ladi. O'zingiz qilib ko'rganimizda va keyingi belgisi o'z navbatida CDPga kengayadi, chunki CDPga to'ladi. Natijada uni devori qalinlashadi. Ya'ni gipertrofiyalashgan devorga ega bo'ladi ultrasoundda diagnostika qilib ko'rganimizda. Va bunday bemorlarda oligogidroamniozis bo'ladi, ya'ni ona qornida amnioz suvligi kamayib ketib qoladi. Natijada nima kamayib ketib qoladi? Yuqorida ham gaplashdik. Hosil bo'layotgan sidik tashqariga chiqmayapti. Ya'ni embriondan tashqariga chiqmayapti. Ya'ni amnion suyuqligi massasini o'z massasini qo'shmayapti va natijada amnion suyuqligi kamayishni boshlayapti. Va kamaygan amnion suyuqligi amnion pardani bo'shashtiradi va amnion parda bolani qisib Potter sequence'ga, ya'ni yuqorida gaplashayotganmiz, Potter sindromiga sabab bo'lishi mumkin. Va bu posterior urethral valve kasalligimiz juda ham ko'p holatlarda erkak jinsiga oid embrionlarda, ya'ni valve infantlarda, chaqaloqlarda ko'proq uchraydi. Keyingi kasalligimiz vesico urethral reflux. Refluxda yuqorida men aytib o'tdim, suyuqlikni o'zining yo'nalishida emas, teskari tomonga oqishini reflux deb tushunamiz. Xo'p, bu qanday bo'ladi? Mana bu joyga chizib tushuntirishga ham harakat qilaman desam, bu joyda rasmi bor ekan. Davom shu rasmiga qaraymiz. Uretro visceral junctionda bo'ladi. Bu junction mana bu joyda joylashgan. Va mana shu joyda to'silish bo'ladi. Ya'ni yuqoridan kelayotgan sidik sidik pufagini devoridagi, ya'ni intramural qismidan o'ta olmaydi. Ya'ni torayib qolgan bo'ladi va mana shuni hisobiga sidik pastga kiradi va o'ta olmaydi va orqaga qaytishni boshlaydi. Mana shuni biz urinary reflux deb ataymiz. Yoki vesico-ureteral reflux deb ataymiz. Ya'ni vesico degani sidik pufagi degani, reflux degani orqaga qaytish degani. Sidik pufagidan sidik yo'liga reflux bo'lyapti, ya'ni orqaga qaytyapti. Buni ko'rib chiqamiz. Mana retrograde flow of urine, ya'ni sidikni bladderdan upper urinary tractga oqishi reflux deyiladi. Buni birinchi sababi, ya'ni birlam sababi nima? Birlam sababi yuqorida aytib o'tgan mana bu intramural to'siq hisoblanadi. Mana birlamchi sababi abnormal insufficient insertion of ureter. Ya'ni normal bo'lmagan va mukammal kirmagan, ya'ni ureterni ureter sidik naye sidik yo'li vesikul devoriga mustahkam kirmagan, o'rnashmagan. Natijada bu joyda bog'lanishda, devor ichidagi bog'lanishda qanaqadir defekt bo'ladi va bu nay to'g'ridan-to'g'ri sidik pufagiga qo'shilmaydi. Va shuning uchun ham bu bog'lanishda o'zining nomidan ma'lum uretro degan sidik yo'li degani, uretro vesical degani sidik pufagi degani junction deb ataymiz. Qisqartmasi UVJ, ya'ni uretrovesical junctionda problema tufayli. Ikkinchi sababi esa birorta sabab tufayli nimani sidik pufagining ichida sidik to'lib ketib bosimni oshishi. Natijada bosim buning ichida oshadi, oshishini natijasida sidik orqaga oqishni boshlaydi. Bu ikkinchi sabab hisoblanadi. Bunga sabab high bladder pressure, ya'ni sidik pufagining ichida bosimni oshib ketishi yaqinda aytib o'tdim va retrograd oqimga sabab bo'ladi. Bu reflukslarning barchasi UTC, ya'ni urinary tract infectionlarga risk faktori bo'lib risk faktori hisoblanadi. Ya'ni sidikni orqaga oqishi urinary tract infeksiyalariga sabab bo'lib qolishi mumkin. Endi bu joyda juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Pointni aytaman. Posterior urethral valve da, ya'ni to'silish bo'yi joyida bo'lsa,
bilateral gidronefroz bo'ladi. Agar to'silish bu joyda yoki bu joyda bo'lsa, bir tomonlama bo'lsa, faqat bir dona buyrakda gidronefroz bo'ladi. Shuni e'tiborga olishimiz kerak, juda ham chalg'ituvchi joyi pastoral uretral valvdan bo'ladi javobda. Vesikulotral refluks de, ya'ni birinchi sababi bo'lgan uretroviseral junctiondagi to'silishni ham deb berishadi. Ikkala javob ham javobda bo'ladi, bu chalg'ituvchi bo'ladi. E'tibor qaratadigan joyimiz bilateral gidronefrozmi yoki bo'lmasam unilateral gidronefrozmi? Keyingi slaytimiz Nordkreker sindrom yoki bo'lmasam biz buni gastrointestinal traktda superior mezenterik arteriya sindromi deb ham atagandik. Xo'p, Nordkreker sindrom o'zi left renal veinda, ya'ni chap yurak venasini superior mezenterik arteriya va aorta orasida qisilib qolishi hisoblanadi. Natijada bunday bemorlarda yon tarafida og'riq, ya'ni chap tomonda og'riq, gross gematuriya. Gross gematuriya degani, gross degani katta hajmda degani, ya'ni sezilarli darajada siydikda qon aylanadi, ya'ni qizil siydik rangi qizaradi, to'qlashadi. Bunga sabab mana bu qisilib qolgan qon tomir bo'lgandan keyin buyrakdan olib chiqib ketadigan barcha qon tomirlar kengayishni boshlaydi va renalda devordagi, ya'ni buyrak devordagi qalin qon, o'sha ingichka qon tomirlar, venalar yorilishni boshlaydi. Thin walled renal varikatsiyalar yorilishni boshlaydi va siydikka aralashadi. Natijada gross gematuriya bo'ladi va left side varikatsiyaga sabab bo'ladi. Ya'ni chap skrotumdagi, chap testisdagi varikatsiyaga sabab bo'ladi. Hozir men o'tgan safar aytmagan gaplarimni aytib o'tib ketaman. Xo'p, bu aorta istaringda bo'lsa, aorta, aortadan chiqqan superior mezenterik arteriya va uni tagida joylashgan chap buyrak venasi va uni tagida joylashgan duodenum edi eslaringda bo'lsa. Agar mana shu burchak o'tkirlashib, bu ikkita organni qisib qo'yishi, shu Nordkreker sindromi yoki superior mezenterik arteriya sindromi deb atagandik. Agar duodenumni qisib bo'lsa, superior mezenterik arteriya sindromi, agar faqatgina chap buyrak venasini qisib qo'ysa, bu Nordkreker sindromi. Nordkreker degani o'zi nat yong'oq, kreker sindraman degani, hali yong'oq chaqadigan apparatga o'xshaganligi uchun bu struktura shunday deb nomlangan. Qachon Nordkreker sindromi yoki superior mezenterik arteriya sindromi kuzatiladi deydigan bo'lsa, mana bu joyda yog' kletchatkalari bor edi eslaringda bo'lsa. Mana sariq rangda yog' kletchatkalarini beryapman. Qachonki odam juda ham ozib ketsa, kaxiksiya bo'lib ketsa, ya'ni yog' massasi tanasi juda ham kamayib ketsa, bu joydagi yog'lar ham eriydi. Natijada bu joyda superior mezenterik arteriyani ko'tarib turgan yog' massasi erib ketishi mumkin. Natijada bu burchak o'tkirlashadi. Mana bu holatdagi burchak endi mana bu holatda o'tkirlashadi va buni orasida qolgan chap yurak venasini ham va duodenumni ham qisishni boshlaydi. Bunaqa bemorlarda davolash sezib turibsizda, semirtirish kerak. Semirtirsa yog' massasi to'planadi va yana bu burchak o'tmaslashadi. Yani bu burchak o'tmaslashadi agar orasiga yana yog' to'plansa. Xo'p, nima uchun aynan chap tomonda varikatsiyel bo'lyapti? Buni o'tgan safar tushuntirib berganman, yana tushuntirib berishdan charchamayman. Inferior vena cava'ning ikkita tarmog'i va mana shu ikkita tarmog'ining orasida chap testisga venalar keladi. Mana shu vena qon tomirlari qorada beri vena qon tomirlari yuqoriga chiqib chap buyrak venasiga o'z tarmog'ini beradi.
Çap büre venası bana bu joydan kısılıp kalıyor bu ise orkasta bana aorta aortadan çıkan bana bu kan tamır supramezintrik arteriye tamamından kısıp kalıyor bu ise nutcracker sindrom kuzatıladı ve bugünkü kuyuluyorken çap testiste venalarda hem orkaya retrograd kaçış buladı ve bularda basım aşıp getip kalıyor ve çap testisde varikatsiyelike sebep oladı. Demek ki o'ng testisde bo'lmayapti. Çünkü o'ng testisde venalari oldinamayotganimda vena chigallari premo inferior vena kavaga quyilgan. O'ng buyrak venasiga quyilmaydi. Shuning uchun ham erkaklarda nisbatan çap tomonlama varikatsiyel bo'lish ehtimoli ko'proq. Mana bu rasmga ham e'tiborlaringizni qaratishlaringiz mumkin. Mana chap buyra, chap buyra venasi, chap buyra venasining pastki qismidan quyilib turgan mana chap buyra venasiga quyilayotgan mana bu qon tomir sezib turganlaringizda mana bu qon tomir. Ya'ni chap testisda vena qon tomiri hisoblanadi. Albatta keyingi qismimiz keyslar qismi. Ya'ni har bitta bo'limdan keyin keyslar yetish odatimizni davom ettiramiz. Qani ketdik. Tug'ilganiga 1 soat bo'lgan bola taxipnoya va gipoksiya tufayli neonatal intensiv keyrga olib kelindi. Ya'ni yangi tug'ilgan chaqaloqlarga g'amxo'rlik qilish bo'limiga, shifokorlar bo'limiga olib kelindi. O'sha yerda edi o'zi aslida, chunki tug'ilganiga 1 soat bo'lganda hali ketishga ulgurmagan bo'ladi. Olib kelindi. Bu chaqaloq o'zi aslida 49 haftaligida tug'ilgan. 49 haftalarga tug'dirib olingan ekan. Nima orqali desa, keserva orqali. Ya'ni operatsiya yo'li bilan ona qornini yorib tug'dirilgan. Keserva orqali tug'dirish degani tabiiy vagina orqali tug'ilish emas, balki operatsiya yo'li bilan ona qornini yorib chaqaloqni tug'dirish. Nima uchun bunday tug'dirib olishgan ekan deydigan bo'lsa, xo'p, recurrent variable decelerations da orqali. Ya'ni qayta-qayta bola tekshirilganida unda har xil decelerations degani tushish degani yurak urishi sekinlashib ketib qolyapti ekan. Shuning uchun qo'rqishganda chaqaloqni 39 haftaligida yo'q tug'dirib olishgan keserva yo'li orqali. Ya'ni vaginal tug'ilishda qanaqadir muammolarga duch kelinmasin deb. Xo'p, pregnancy davom pregnancy degi complicatedlari umuman perinatal care olmagan. Perinatal care degani ya'ni tug'ilishdan oldingi homiladorlarga ko'rsatiladigan g'amxo'rlik olmagan. Dorilarni ichmagan yoki masalan shifokorlarga ko'rinmagan, hech qanaqa screen testlardan o'tmagan. Lack of perinatal care yoki perinatal care qabul qilmagan degan bo'lsa, xuddi shunaqa tushunamiz. Chaqaloqning vazni 3-2 kg. Physical examination, ya'ni doktor egzaminatsiyasi ko'rsatyapti ekan, bolada flattened nose, ya'ni burni yapaloqlashgan, tekislashgan, flattened degani tekislashgan degani, bilateral club feet, bilateral degani ikki tomonlama degani, feet oyoq bilamiz, club degani maymoq degani, oyoqlar hali qayrilib maymoqlashib qolgan degani, bu ikkita belgiga e'tiborlaringizni ko'proq qaratishni so'ragan bo'lardim, chunki biz bu haqida gaplashdik. Nafas ovozi ikkala tomonda ham, ya'ni bilaterali diminished, ya'ni ikkala o'pkada ham kamaygan. Ikkala o'pkani ham auskultatsiya qilib ko'rganimizda o'pkalarda nafas ovozi yaxshi eshitilmayapti, ya'ni kamayib ketgan. Bemorni intubatsiya qilinibdi va mexanik ventilyatsiyaga qo'yilibdi. Ya'ni majburlab mexanik apparat orqali kislorod yuborilyapti. Va shunda ham chaqaloqning qornida kislorod leveli yaxshilanmadi. Biz qo'shimcha kislorod bersak ham qornida kislorod leveli yaxshilanmadi. Ya'ni gipoksiya oldi olinmadi. 1 soatdan keyin u o'lib qoldi. Vafot etdi. Xo'p, quyidagilardan qaysi biri bu chaqaloqning avtopsiyasi davomida topiladi. Xo'p, avtopsiya degani kasalxonada o'lgan bemorni yorib ko'rish. Yoriladi, organlar tekshiriladi, o'lim sabablari aniqlanadi. Ya'ni birinchi o'rinda bu chaqaloqqa
tashxis qo'yamiz va tashxisda uni chaqaloqni yorib ko'rib avtopsiya qilib ko'rishganida bu chaqaloqdan nimalari quyidagilardan qaysi biri topiladi? Ya'ni savol bo'lyapti. Quyidagilardan qaysi biri avtopsiya davomida bu chaqaloqni avtopsiyasi davomida topiladi? Eng ko'p topiladi. Hop. Bu case'da hozir javoblarni ham tahlil qilaman, o'zlaringizga qo'yib beraman, keyin javobini ko'ramiz. Kelishdingmi? Birinchisi congenital diafragmatic hernia, ya'ni vrajdonniy yoki tug'ma diafragmani herniyasi. Bu qanday kasallik? Buni aytib o'tib ketaman. Diafragmani bir tomoni, anoroq chap tomonida diafragma to'sig'i bo'lmaydi va qorin bo'shlig'idagi ichaklar o'pkaga diafragmani teshib o'tib ketib qoladi. Buni nafas sistemasida bu kasallik haqida gaplashamiz. Duodenal atreziya, duodenal atreziyani ko'rdik qanaqa kasallikini, renal agenesis, bugun gaplashdik renal agenesis nimaligini, surfactant deficiency, surfactant degan moddamiz bor. Bu alveolar bo'shlig'idagi ikkinchi tip alveolar sitlardan hosil bo'ladigan suyuqlik. Buni nafas sistemasida xudo xolisa gaplashamiz surfaktan nimaligi haqida. Buni ahamiyati bor. Alveolar devorlarini bir-biriga yopishib qolmasligini ta'minlab beradi. Traxea ezofagal fitsuli. Buni gastrointestinal traktda gaplashdik. Traxea ezofagal fitsulalarda. Menimcha bu case javobini agar yuqoridagi videoni e'tibor bilan ko'rgan bo'lsalaring, tushunib turibsizlar, bu case javobi nima bo'ladi? Potter sindromi bu case'da o'rtasidagi nuqtasi va avtopsiyadan Potter sindromi bo'lgan bolalardan nima topiladi? Yuqori ehtimol bilan renal agenesis topiladi. Chunki renal agenesis Potter sindromiga sabab bo'lgan. Endi tahlil qilib chiqamiz. Buyraklar ishlamayapti va natijada urinary traktdagi abnormalitetlar, ya'ni bilateral renal agenesis natijasida chaqaloq yutgan amnion suyuqligini sidik orqali chiqarmayapti uretraning ichiga. Ya'ni anuriya bo'lyapti yoki oligouriya bo'lyapti. Natijada amnion suyuqligi kamayib ketib qolyapti, oligogidroamniozisga sabab bo'lyapti. Va oligogidroamniozis fetal compressionga, fetal flat faces, ya'ni yuzlar yapaloq, pulmonar gipoplaziya, shuning uchun gipoksiya bo'lyapti, tahipnoya bo'lyapti va bunga kislorod bersak ham o'pkasi yaxshi rivojlanmagan. Qonida kislorod leveli ko'tarilmayapti va limflarda, ya'ni maymoq oyoqlar bilateral club fitlarda ko'rib turibsizlar. Menimcha education objective qismini tahlil qilish kerak yo'q, o'zi aytib bo'ldik. Eng pointli joylarini aytib o'tkitaman. Bilateral renal agenesis bu CDni kamaytirib yuborgan, bu oligogidroamniozisga sabab bo'lgan. Amnionik suyuqlik kamayib ketgan va bu embrionni qisib qo'ygan, tekis yuzli limflardagi oyoq qo'llardagi deformatsiyalar, pulmonar gipoplaziya, neonatal gipoksiyaga sabab bo'lyapti. Va bu oqibatida tug'ilgan chaqaloq vafot etyapti. Menimcha bu case tushunarli. Keyingi caseimiz juda ham qiziq, juda ham zirak bo'lasizlar, nozik joylari ko'p. Buni oxirida ko'ramiz. Menga ham juda ham yoqdi bu case. 34 yoshli pre-migravida, ya'ni birinchi marta tug'ayotgan ayol, 18 haftalik gestation, ya'ni 18 haftalik homilasi bor. Ofisga keldi. Nima uchun ofisga keldi deydigan bo'lsa, rutin perinatal ekzaminatsiya, ya'ni doimiy bilamiz homilador ayollar oylik yoki bo'lmasam 3 oylik har oyda yoki har haftadagi ekzaminatsiyasi, ya'ni homila qanday o'syapti, qanday rivojlanyapti degan ko'rikka kelgan, tibbiy ko'rikka. Xo'p. Bemorda pregnancyligi davomida, ya'ni homilasi davomida uncomplicated, ya'ni hech qanaqa shikoyati yo'q. U vitaminlarni qabul qiladi vaqtida va laboratoriya ko'rsatkichlari aytayapti ekan, hammasi normal holatda ekan. Ya'ni normal datada degani normal homila rivojlanyapti ekan, normal o'syapti ekan, hammasi o'zini pointida ekan. Xo'p.
bemor bemorni oilasida yoki istoriyasida, qani qarindosh urug'larida hech qanaqa medical istoriya aniqlanmayapti. Unremarkable, ya'ni hech qanaqa genetik kasalliklari yo'q ekan. Xo'p, tashrif buyurish davomida fetal, ya'ni embrion ultrasound ekzaminatsiya qilinibdi. Va mana shu ultrasound ekzaminatsiyada unilateral gidronefroz aniqlanadi. Bir tomonlama gidronefroz aniqlanadi. Lekin uretral dilatation sodir bo'lmadi. Mana shu joyiga e'tibor berib qo'yamiz. Biz uchun juda ham katta muhim qismi. Birinchisi unilateral gidronefrozligi, ikkinchisi uretral, ya'ni sidik yo'llarini kengaymaganligi. Va keyingi muhim pointimiz ultrasoundda tashqi jinsiy organlar erkaklik, ya'ni male external genitaliyalar, ya'ni erkaklik jinsiy organlari ko'rinibdi. Demak, bu erkak jinsiga oid. Lekin agar bemorda gidronefrozga sabab to'silish bo'lsa, agar bemorda ana shu gidronefrozga sabab to'silish bo'lsa, ya'ni obstruksiya bo'lsa, quyidagilardan qaysi biri eng mos joy, to'silishga eng mos joy qayer deyapti. Umuman aytganda, yuqoridagi belgilarning hammasiga sabab, ya'ni unilateral gidronefrozga sabab to'silish bo'lsa, shu qayerdagi to'silish mana shu bemorga sabab bo'lgan. Endi diqqat e'tiborimizni javoblarga qaratamiz. Spinal cordda to'silish bo'lsa, gidronefroz bo'lmaydi. Hop. Uretopelvic junction. Uretopelvic junction yuqorida ko'rdik. Uretopelvic junctionda to'silish bo'lsa, gidronefroz bo'lishi mumkin. Buni olib turamiz. To'g'ri javob sifatida, lekin hamma javobni o'qib ko'rib, keyin to'g'ri javob tanlaymiz. Uretrada, ya'ni CT yo'lida to'silish bo'lsa, tashqi CT yo'lida bo'lsa, bo'lishi mumkin. Buni ham olib turamiz. Urinarni miatus. Urinarni miatus. Urinarni miatus, ya'ni inson tanasi ichidan tashqariga sigi chiqadigan teshikka urinarni miatus deyiladi. Erkaklarda glans penis, ayollarda siz tashqi sidik chiqarish nayini uchki qismi. Bu ham bo'lishi mumkin, agar shu joyda to'silish bo'lsa bilamiz, sidik tashqariga chiqmaydi. Sidik poylari sidikka to'ladi, natijada sidik yo'llari ham sidikka to'ladi va gidronefroz bo'lishi mumkin. Visceroureteral junction. Visico degani visro deyapman. Visico uzr. Visico degani pufak degani, uretral degani ya'ni visico sidik pufagiga sidik yo'lini qo'shilgan qismidagi junction sabab bo'lishi mumkin. Albatta, to'rtta to'g'ri javob bo'lib qolishi mumkin ekan. Demak, biz case'da yaxshi qaramayapmiz. Qaytadadir biz tashlab ketgan joyimiz bor. O'sha qismi qayer? Men mana bu qismga e'tiborlarga qarashlarini so'rardim. No uretral dilatation. Ya'ni CD yo'llari kengayish ko'rsatilmagan. Xo'p, endi bir ko'rib chiqamiz. Uretropelvic junction. Uretropelvic degani xo'p, mana bu buyrak bo'lsa, taxminan mana shu buyrakdan olib chiqib ketadigan yo'l. Pelvik degani buyrak jomchasi degani, mana buyrak jomchasi va uretro degani CD yo'li degani. CD yo'li va uretro o'rtasidagi junctionda to'silish bo'lsa, CD yo'llarida hech qanaqa, ya'ni pastda CD yo'llarining barchasi pastda joylashgan, uretral dilatation bo'lmaydi. Demak, bu javobimizga to'g'ri javob deb qabul qilib turamiz. Agar uretrada to'silish bo'lsa-chi? Pastroqda to'silish bo'lsa-chi? Agar pastroqda to'silish bo'lsa, mana bu joydan to'silish bo'lsa, yuqori qismi kengayishni boshlaydi. Ya'ni bu savolimizning javobi uretra emas ekan, tushundik? Chunki mana bu qismda
no uretral dilatation deb qo'ygan, ya'ni uretra kengaymasin deb qo'ygan. Xo'p, kengisi urinar miatus. Urinar miatus eng tashqi CD chiqarish nayi bo'lgandan keyin, u joyda to'silish bo'lgandan keyin yuqoridagi barcha uretral dilatatsiyalar kuzatiladi. Demak, bu javobimiz emas. Keyingi oxirgi javobimiz vesico-ureteral junction. Buni yuqorida rasmda ko'rganimiz menimcha ma'qulroq. Ya'ni vesico uretral junction. Mana bu qizil nuqtadagi to'silish bo'lsa, ko'rib turibsiz, yuqoridagi CD nayida kengayish bo'lyapti. Demak, bu javobimiz emas. Case'da ko'ryapsizlar, bittagina mana shu detal case'imizga juda ham katta ahamiyat egaligini ko'rsatib qo'yadi. Shuning uchun case o'qiganda juda ham hushyor bo'lib, har birta detallarga e'tibor berib, ko'p tomonlama hisobga olib yetishimiz kerak. Rostdan ham to'g'ri javobimizni ko'ramiz. Qani ketdik. Javobimizni tasdiqlaymiz. To'g'ri javobimiz uteropelvic junction. Ya'ni to'g'ri javob qabul qilibmiz. Bularni birma-bir tahlilni ham qilib chiqdik. Menimcha bularni education objective o'qish shart emas. Menimcha hamma tushundi. Endi mana shu joyda e'tiborliroq bo'lib yana bitta informatsiya aytib ketaman men sizlarga. Uretropelvic junction taxminan mana bu joyda joylashgan, ya'ni pelvis bilan CD yo'li orasida joylashgan. Agar junction bir tomonlama bo'lsa, unilateral gidronefroz bo'ladi. Agar ikkinchi tomoni ham bo'lsa, bilateral gidronefroz bo'ladi. Agar viscero-uretral junction, ya'ni viscero va uretral junction mana bu joydagi junction da to'silish bo'lsa, agar bu ham bir tomonlama bo'lsa, unilateral gidronefroz bo'ladi. Agar ikki tomonlama bo'lsa, bilateral gidronefroz bo'ladi. Buni case o'qiganlar endi aytib o'tib ketishadi. Bular doim bir tomonlama bo'ladimi? Yo'q, ikki tomonlama bo'lishi ham mumkin, lekin ikki tomonlama bo'lish ehtimoli kam. Menimcha hammasi tushunarli. Ikkita case ham menimcha tushundilaring. E'tiborlaring uchun rahmat. O'qishda, izlanishda, olg'a qadam bosishda davom etinglar. Rahmat, kattakon.